Vazgeçti yaptım hem. Assalamu alaikum, Abbas. Katta rahmat. Assalomu alaykum azizlar. Va sizlarni bugungi vebinarda ko'rib turganimdan xursandman. Ko'rib turganingizdek, bugun vebinarimiz sal boshqacharoq uslubda o'tadi. Doim vebinarlarimizni YouTube'dan olib borar edim va YouTube'dan vebinarlarimiz sal boshqacharoq prezentatsiyalar bilan chiqarildi. Lekin ko'p obunachilarimiz Telegram kanalda, Telegram guruhlardagi obunachilarimiz Telegramda qiling ustoz, vebinar Telegramda bo'lsin deb iltimos qilganlarini inobatga olgan holda bugungi vebinarimizni mana shu tarzda Telegramda o'tkazyapmiz. Lekin men o'ylaymanki, bu sizlarga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Buni plyus tomoni, hamma ishtirok eta oladi bu vebinarda va hammani interneti bemalol ko'tara oladi deb umid qilaman. Endi bizning guruhimizda oxirgi paytlar yangi obunachilar juda ham ko'pligi sababli men qisqacha vebinarni boshlashimdan oldin o'zimni tanishtirmoqchiman. Men o'z asli o'zbek ayoli, o'zbekistonlik, ismim Taliha. 24 yildan buyon chet elda yashab, chet elda istiqomat qilaman va chet elda bilim olganman. 12 yildan buyon men ong osti dasturlari bilan ishlab, insonlarga 20 mingdan ziyod insonlarga yordam bera olganimdan faxrlanaman. Undan tashqari 5 yildan buyon men o'zimni kelajak insonlari onlayn maktabimni boshqarib boraman va shu kunga qadar 30 mingdan ziyod shogirdlar chiqardim, o'quvchilar chiqardim butun dunyo bo'ylab va men bundan juda xursandman. Undan tashqari men ong osti dasturlari bilan ishlovchi xalqaro ICU va ICF sertifikatlariga ega murabbiy bo'laman va xalqaro ICT sertifikatiga ega ustoz bo'laman. Kimda kim bu kompaniyalarni, ya'ni bu organizatsiyalarni bilmasa, unda bemalol Google'ga yozib, o'qib ko'rishingiz mumkin. Bu katta xalqaro organizatsiyalar va bu organizatsiyalarni sertifikatlarini olish oson emas. Ya'ni buning uchun o'qib, bilim olib, tajriba orttirib, ma'lum qadamlarni bosib o'tib keyin erishish mumkin va men bundan faxrlanaman shu organizatsiyalar vakili bo'lganim uchun. Azizlarim, men bularni hammasini sizlarga nima uchun aytib beryapman? Kimdir o'ylashi mumkin, ha, endi hozir kevalib Taliya ustoz maqtanyapti deb. Yo'q, bularni barisini aytishimiz sababi mening obunachilarim eng zo'r va eng kuchli ustozga loyiq deb bilganim uchun. Aytmoqchimanki, siz hozir bu yerda eng zo'r ong osti dasturlari bilan ishlovchi inson, ya'ni talaba Taliya Xalabani vebinaridasiz va bugun men sizlarga juda chuqur bilimlar berishga tayyorlanganman. Va men o'ylaymanki, sizlar hozir ruchka, daftar olib ekran qarshisida, ya'ni efir qarshisida o'tiribsizlar, chunki bugun sizlarga juda qiziqarli ma'lumotlarni yig'ib qo'yganman. Va endi vebinarimiz mavzusi nega pulda baraka yo'q, ya'ni pulda baraka yo'qligini sabablari. Bundan oldin aytib o'tganimdek, ong osti dasturlari bo'yicha mutaxassis bo'lganim uchun men barakani aynan ong osti dasturlarida qanday etib ta'siri bor va nima sabab bo'lishi mumkin, shu haqida sizlarga bugun gapirib beraman. Azizlarim, bu vebinar va vebinarda doim biz o'zimizni qaysi bir treningimiz yo qaysi bir kursimizni prezentatsiyasini qilamiz. Shuningdek, bugun ham vebinarda prezentatsiya bo'ladi. Undan so'ng esa men sizlarga ajoyib meditativ texnika tayyorlab qo'yganman. Ya'ni mendan sizlarga sovg'a va vebinar yakunida sizlarga men bu meditatsiyani beraman. Bu meditatsiya sizlarni doim pullarga qarab qadam tashlashlaringiz uchun motivatsiya beradi. Bugungi vebinar esa sizga nima uchun aynan sizda
baraka bo'lmayotganini tushunishingizga ham yordam beradi. Chunki agarda siz hozir mana shu webinarga keldingiz, demak siz pulda baraka yo'qligini sababini bilmoqchisiz. Shuning uchun ham siz bu yerdasiz. Va men sizlarga buni hozir tushuntirib berishga harakat qilaman. Mana e'tibor qarating, yonimda doska, men doskada chizib tushuntiraman bugun sizlarga yana ham chuqurroq tushunarli bo'lishi uchun. Mana qarab turing, agarda sizda mana bunday qopda pul bo'lsa, meni juda ham ko'p obunachilarim, o'quvchilarim menga murojaat qilishadi. Ustoz, ekran ko'rinyapti hammaga. Bundoq qilsak, ekran ko'rinyapti. Ustoz, men doim katta pul topaman. Meni hayotimga katta pullar kirib keladi. Daromadim yaxshi, lekin nega pullarimni barakasi yo'q? Bu yoqdan hu tib keladi, bu yoqqa hurritib ketadi. Nima sababdan bunday bo'ladi deb aytishadi. Endi azizlarim, pulda baraka yo'qligini aynan ong osti dasturlariga qanday bog'liqligini sizlarga hozir bir ajoyib o'quvchim misolida tushuntirib beraman. Bo'shadirdim meni treningimga kelganda uning o'zini biznesi bo'lgan, yaxshi daromad topgan, ya'ni oyiga 10-15 million daromad topgan. 10-15 million daromad topgan bu summada. Lekin topgan puli bir oyga yetmagan. Nima uchun bir oyga yetmagan? Hozir tushuntirib beraman. Bir oyga yetmagan va u faqat ayoli ikkita bolasi bilan, ikkita farzandi bilan. 10-15 million pul O'zbekistonda bu yaxshi pul va misoliga mana bizada Toshkentda sal narxlar baland, men hozir Toshkentdaman. Toshkentda sal narxlar baland, lekin cheka joylarda 15 millionda bemalol yashasa yaxshi, yashasa bo'ladi. Va bu shodim cheka joydan, shuning uchun ham 15 million pul asliga olganda bu o'quvchimga yetishi kerak edi. Lekin pul topiladi, pul yo'qoladi. Pul topiladi, pul yo'q bo'ladi. Haftaning oxiriga kelib pul qolmaydi va bir haftada deydi, yo'q pul ustoz. Bir haftada qayerga ketdi bilmayman. Yana harakat qilaman, yana biznes qilaman, tejashni boshlayman, taqsimlashni boshlayman. Uchini uchiga yetkizdirib harakat qilishni boshlayman, pulimni oyning oxirigacha bir amallab yetkazishga deydi. Va shunda men bu shogirdimdan so'raganimda men shogirdimning ismini Misoli deb, Umid deb atayman. Ismi o'zgartirilgan. Agarda men bu shogirdimning ismini Umid deb atasam, shunda savol berdim. Umid, nima uchun siz shuncha yaxshi daromad topasiz, lekin bir haftadan keyin siz tejab, pulingizni ekonom qilib, oyni zo'rg'a tugatasiz, zo'ra yakunlaysiz. Nima deb o'ylaysiz? Nima bo'ladi? Ya'ni o'sha vaqtda sizda pul olgan vaqtingizda xabarlaringiz, iltimos hozir o'zlaringizni kuzatinglar. Siz o'zlaringizdagi jarayonni kuzatsangiz, hozir insight olasizlar, ya'ni tushuncha keladi sizlarga. Shogirdim aytadi, Umid, ustoz, men qo'limga pulni olaman. O'sha pul qo'limga keladi, birinchi ongimda mana buni olaman, mana buni olaman, mana buni olaman, mana buni olaman degan fikr keladi. Ya'ni bu olish kerak, bu olish kerak, bu olish kerak. Kimga tanish bu holat? Hozir men tushuntirib beraman bu nima ekanligini o'zi. Va men deydi, uni olaman, buni olaman, buni olaman, lekin oxiriga borib bir haftadan keyin menga umuman keragi bo'lmagan narsalarga pul sarflab yuborganimni tushunib yetaman deydi. Ya'ni men uchun muhim emas. Men uchun ahamiyatga ega emas bir dunyo narsalarga pulni sarflab yuborganimni tushunib yetaman. Va men shu onda Umid bilan chuqurroq ishlashga harakat qildim. Yana ham chuqurroq. Nega buni ol, buni ol, buni ol degan fikrlar ichkaridan keladi. E'tibor qarating. Sizning har bir fikringiz sizning ost ongingizdagi
dasturlaringiz natijasi bo'ladi. Ya'ni sizni ost ongingizdan keladi bu fikrlar. Ichkaridan keladi. Va bu fikrlarni kelishini, ya'ni tezroq pulingni ishlatib yubor degan fikr ong ostidan va buni kelishini sababi ichkarida turgan dasturlarga bog'liq va ichkarida ko'p hollarda buzg'unchi dasturlar turadi. Shunda men Umiddan so'radim. Umid, chuqurroq hozir to'xtang, eslab ko'ring. Mana siz pulni oldingiz. Pul qo'lingizga keldi. Buni olishim kerak, buni olishim kerak, buni olishim kerak degan fikrlar sizni chalg'itishni boshlamasidan oldin nima ro'y beradi? Qanday holat ro'y beradi? Sizda, sizni ichingizda, sizni tanangizda deb so'raganimda Umid aytadiki, xursand bo'laman katta pul topganimga, katta pul kelganiga, lekin shu bilan birga xavotir ham bo'ladi ichkarida. Qandaydir xavotir bo'ladi. Va keyin fikrlar keladi. Buni o, buni o, buni o, bunga ishlat, bunga ishlat, bunga ishlat. Va bilasizlarmi, men 12 yildan buyon mijozlarim bilan ishlayman. 12 yildan buyon men juda ham ko'p biznesmenlarga coach sessiyalar o'tkazdirdim. Agarda coach sessiya nimaligini bilmasangiz, unda biznesmenlarni yurg'izish uchun, biznesmenlarni qadamlarini to'g'ri qo'yishi uchun, ya'ni strategiyani yaratuvchi ekspert bo'laman, ya'ni coach bo'laman, xalqaro coachman. Ko'p yillar bilan ishlagan vaqtimda ularda ham bu holat boshlang'ich etaplarda juda ham ko'p bo'ladi. Buni asl sababi esa mana bu yerda ong ostida. Ana o'sha Umid aytgan xavotir mana bu yerdan keladi. Xavotir, ya'ni ichkarida qandaydir qora qo'rquvga o'xshagan narsa ro'y beradi deb aytdi Umid. Va bu qo'rquvga o'xshagan xursandchilik bo'ladi, e'tibor qarating. Xursand bo'laman dedi, pul topganimda dedi. Lekin ichkarida xursandchilikning orqasida xavotir bo'ladi dedi. E'tibor qarating, bu juda ham ajoyib narsa, juda ajoyib narsa. Mana hozir ishlaringizda psixologlar bo'lsa, hozir tasdiqlab berishadi. Xursand bo'laman bu aslida illyuziya bo'ladi. Illyuziya. Ongni uydirmasi bo'ladi. Illyuziya bu nima degani? Illyuziya bu yo'q narsani, ya'ni bor deb o'ylash, ya'ni yo'q, bu aslida yo'q narsa. Va mana shu xursandchilik illyuziya bo'ladi. Pulni ko'rdi, oldi, "Ha, men xursandman, meni qo'limda 15 million pul bor." Lekin buni chuqurroq qaraydigan bo'lsangiz, ichkariroqqa kiradigan bo'lsangiz, ichkarida xavotir o'tiradi. Xavotir katta taxtga o'tirib oladi-da va o'sha taxtda o'tirib illyuziyani yuboradi tepaga. Illyuziyani tepaga yuboradi. Va xursandchilik o'zi aslida haqiqiy bo'lmaydi. Haqiqiy bo'lmaydi. Demak, bunday holatlarda nima qilish kerak deb o'ylarsiz? Mana bu xavotir qayerdan kelyapti? Bu xavotir o'zi nima bu? Azizlar, bizning ong osti dasturlarimiz, bizning bloklarimiz 7 yoshgacha chuqur dasturlar, 13 yoshgacha yengil ustki dasturlar rivojlanadi bizning ongimizda. Ya'ni sizni ongingizda 7 va 13 yoshgacha bo'lgan voqealar mana shu dasturni yaratadi. Va bu voqealar balkim sizni ota-onangiz bilan bog'liq bo'lgan bo'lishi mumkin. Balkim sizni qo'ni-qo'shnilaringiz bilan bog'liq bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerdagi xavotirni ildizi yoshlikda bo'ladi. Va men Umid bilan ishlagan vaqtimda, u bilan sessiya o'tkazdirgan vaqtimda biz mana shu xavotirni topdik. Va bu xavotirni ildizi Umidni yoshligida, ikkinchi sinfda o'qiyotgan vaqtida qo'shnisi, ya'ni juda ham boy badavlat qo'shnisi bo'lgan va mana shu boy badavlat qo'shnisini bir farzandi narkoman bo'lib, yomon yo'lga kirib ketib, giyohvandlik bilan shug'ullanib, o'sha vaqtlarda mana shu bola qamalib ketganini eshitgan bo'ladi. Ya'ni ikkinchi sinfdagi Umid yon qo'shnisi,
sal kattaroq yoshdagi bolani giyohvandlik bilan qamalib ketganini eshitgan bo'ladi va bu boy oilani farzandi bo'ladi, juda ham boy oilani. Mana shu voqea Umid eshitib, ya'ni o'zlarini uylarida dadasi onasiga bu voqeani, ya'ni mana shu narsani gapirib berayotganini eshitib qoladi. Puli ko'pda, bolalari quturib ketdi, puli ko'pligi uchun. Mana pul yo'ldan urdi bolalarini. Puli ko'p bo'lib, bolalari yo'ldan urilib, mana shunday giyohvandlik qilishdi deganda Umidni ost ongida o'sha vaqti birinchi buzg'unchi pulga qarata buzg'unchi dasturlari paydo bo'ladi. Ya'ni demak, pul ko'p bo'lsa, odamni farzandlari giyohvandlikka o'tib ketishi mumkin ekan. Farzandlari yomon yo'llarga kirib ketishi mumkin ekan degan fikrlar mana shu vaqti buni ost ongida rivojlanishni boshlaydi. Va biz bu yerga kelib tushgan vaqtimizda ajoyib tarzda o'tiladi bu sessiyalar. Umid bilan o'sha bolani, ya'ni o'sha qo'shnisini qamalib ketgani bu faqat birinchi voqea bo'lganini tushungandim. Ya'ni birinchi o'zi aslida olganda xavotir va qo'rquvlar xuddi karam po'stlog'iga o'xshab qavat-qavat bo'ladi. Va bu birinchi voqea bo'lgan. Undan keyin boshqa voqea ham bo'lgan. Ikkinchi voqea Umid sal kattaroq bo'lganda Umidni o'zini xolasini o'g'li yangi, ya'ni uydagilari yosh bolaga hali pravasi bo'lmagan, ya'ni hali mashin haydashni bilmaydigan, pravasi bo'lmagan yosh bolani rulga o'tkazib, mashinani berishgan, rulni berishgan. Ular shahar chetida yashashgan, shahar chetidagi rayonlarni birida va kichkina bolacha, shu 15-16 yoshli deb aytadi, bolacha rulda mashinaga o'tirib borib avariya qilib, bola nogiron bo'lib qoladi. Va shunda yana uylarida, umidlarida, ha mana dadasi mashina olib berib, yosh bolani rulga o'tkazib qo'ydi. Puli ko'p edi, puli ko'pligi uchun mana yosh bolasiga mashina olib berib, pravasiz, hech narsasiz rulga o'tkazib qo'ydi. Mana bola avariya bo'lib, endi butun umr nogiron bo'lib qoladi. Ha mana shu pulini ko'pligidan bo'ladi shu voqea, puli ko'pligidan bo'ldi degan narsalarni eshitadi o'zini qarindoshidan. Va bu ikkinchi voqea bo'ladi. Bu holat ham o'sha mana bu ichkarida paydo bo'layotgan xavotirni sababi bo'ladi. Undan keyin biz yana bir ajoyib Umidni o'zida bo'lgan voqeaga kelib to'xtadik. Umidni o'zida bo'lgan voqea bu ana o'sha 3-chi karamni qavati va eng qattiq qavati edi. Chunki biz bu 3-chi voqeaga yetib kelganimizda Umid institutda o'qiyotgan vaqtida, ya'ni o'zi student bo'lgan vaqtida, kechqurun yo'lda ketayotganda ikkita bezori Umidni to'xtatib, cho'ntagidan pulni olib qo'yadi. Ya'ni pul ber deb, undan u bilan urush qilib, cho'ntagidagi bor pulni olib qo'yadi. Va o'shanda Umidni ongida yana bir marotaba zinnajit meni pulim mana shu pulim borligini bular bilishgan, pulim borligini eshitishgan va mendan keyin pul talab qilib, pulimni olib ketishdi degan yana bir chuqur fikr paydo bo'ladi. Chunki haqiqatdan ham Umidni atrofdagi do'stlari, uni dadasi bilan onasi unga o'qishga borishiga, ya'ni har hafta yaxshi pul berishidan xabardor bo'lishgan. Xabardor bo'lishganligi uchun ham turli xil bezorilar Umiddan pul talab qilishgan va bu voqea 3-chi kuchli dastur bo'lib o'rnashgan. Endi e'tibor qaratinglar. Mana bu 3ta dastur Umidni ost ongida pulga bo'lgan qo'rquvni rivojlantirgan. Ya'ni pul har doim ham yaxshi emas. Pul har doim ham yaxshilikka olib bormaydi. Puli bor odamlarda turli xil yomon narsalar bo'lishi mumkin degan buzg'unchi dasturlarni rivojlantiradi. Endi agarda kimga bunday voqealar tanish bo'lsa, hozir o'zingizga
daftaringizga o'zingiz o'zingizda eslagan pul bilan bog'liq bo'lgan negativ voqealarni hayotingizda birovdan bir narsa eshitgandirsiz. Xuddi umidli holatida qo'shnisi bilan bo'lgan voqea yoki bo'lmasam qarindosh urug'i bilan bo'lgan voqea yoki bo'lmasam umidni o'zi bilan bo'lgan voqea. Agar sizni hayotingizda ham shunga o'xshash yoki bo'lmasam pul bilan bog'liq bo'lgan qandaydir negativ voqealar bo'lgan bo'lsa, hozir shularni eslab daftaringizga yozib oling, chunki biz bu yozib olgan ro'yxatingiz bilan hali ishlaymiz. Demak, mana shu uchta voqea umidni esida, ya'ni xotirada, ost xotirada qolgan. E'tibor qarating, bizni ong ostimiz juda katta fleshkaga o'xshaydi. Katta gigabaytlik fleshkaga o'xshaydi va bu xotirada biz tug'ilgan, ya'ni ona qornidagi holatimizdan tortib, hali embrion bo'lgan vaqtimizdan tortib hozirgi holatimizgacha, ya'ni hozirgi yoshimizgacha bo'lgan voqealar barisi bu ichki xotirada saqlanib turadi, ya'ni esida bo'ladi. Endi e'tibor qarating. Siz o'ylashingiz mumkin, men yoshligimni eslolmayman deb o'ylashingiz mumkin. Men esimda yo'q deb. Yo'q, bu siz eslolmayman degani emas. U yerda og'riqli voqea bo'lganligi uchun ong u xotirani o'chirib qo'yadi. Sizni himoya qilish uchun. Ya'ni ong xotirani o'chirishini sababi u sizni himoya qilyapti. O'sha og'riqdan, o'sha yerda bo'lib o'tgan qandaydir yaxshi emas voqeadan. Shu sababli kimda hayotida yoshligida yaxshi emas voqealar ko'p bo'lgan bo'lsa, ularda xotirani o'chish holatlari ham ko'p bo'ladi. Demak, yoshligingizni eslay olmasligingizning sababi sizni xayolingizdan, esingizdan chiqqani emas, aslida sizni ongingizni himoyasi bo'ladi, u sizni himoya qilyapti. Va maxsus sessiyalarda, ya'ni maxsus ong osti bilan ishlaydigan metodikalar bor. Texnikalar bor, metodikalar, texnikalar orqali bu xotiralarni uyg'otib olib chiqish mumkin, ya'ni eslatib xotiralarni olib chiqish mumkin. Hatto eng yoshligida, hali 2 sinfda o'qib yurgan vaqtida, undan oldin va hattoki chaqaloqlik davridagi xotiralarni ham olib chiqish mumkin. Buning uchun maxsus texnikalar bor. Ya'ni meditativ texnikalar bor, trans texnikalari bor va juda ham chuqur psixoterapevtlar, ya'ni vrachlar, katta doktorlar ishlaydigan metodikalardan biri bu gipnoz metodikalari ham bor. Shu o'rinda men o'zimni metodikamni ham aytib o'tmoqchiman. Meni ham bilasizlar, life focus degan ayni ong osti bilan ishlashga qaratilgan metodikam bor va men asoschisiman life focus metodikasini. Bu metodikamda ham maxsus meditativ holatda, ya'ni insonlarni meditativ holatga solgan holda men ularni ong ostidagi buzg'unchi dasturlariga tushib borib, sessiya seanslar orqali bu dasturlarni yechib o'zgartirishiga yordam beraman. Xuddi shunday umid bilan ham ishlaganmiz va umid bilan ishlaganimizda so'ng biz o'sha dasturlarni topib, mana bu 3 ta dasturni, 3 ta buzg'unchi dasturni topganimizdan so'ng umid illyuzor xursandchilik, ya'ni illyuzor shodlikni tagidagi xavotirni sabablarini tushunib yetdi. Endi e'tiborni o'zingizga qarating. Sizda pul topganingizda, katta pul topganingizda, katta pul topganingizdan xursand bo'lgan vaqtingizda bu xursandchiligingiz haqiqiy bo'ladimi yoki illyuziya bo'ladimi? O'ylab ko'ring. Chunki agarda sizda baraka yo'qmi, demak, sizni xursandchiligingiz illyuziya, ya'ni yolg'onda kam bo'lishi mumkin. Va siz buni hatto payqamasligingiz ham mumkin. Ya'ni aytib o'tmoqchiman, umidni voqeasidagi unda bo'lib o'tgan holat agarda sizda ham bo'lsa, demak sizda baraka yo'qligini, shuncha pul topib baraka yo'qligini asl sababini, ildizini bugun topib yechasiz. Va men o'ylaymanki, bugungi webinardan so'ng Xudo xohlasa, siz asta-sekin pullaringizga baraka kirib kelayotganini kuzatasiz. Endi davom etamiz biz sizlar bilan.
Ya'ni mana shu uchta blok topilib yechilganidan so'ng yechildi degani bu nima degani? Umuman qanday yechiladi blok? Blok yechilishi, ya'ni bu xotiralar eslanadi. Men sizlarga hozir metodikamni tushuntirib beryapman. Men shunday ishlayman, o'zimni texnikalarim orqali va o'zimni seanslarim orqali mijozlarim bilan shu tariqa ishlayman. Agarda siz mana shu bloklarni topsangiz, o'zingizdagi xuddi men Umidda topganimdek va bu voqealar necha yoshingizda bo'lganini, ya'ni siz necha yoshda bo'lgansiz? Masalan, mana bu yerda 18-19 deylik. Misoli 18-19 yoshda bo'lib o'tgan bu voqea. Va mana bu ikkinchi voqea, masalan, 11-12 yoshida bo'lib o'tgan voqea deylik. Va mana bu voqea 8 yoshida bo'lib o'tgan voqea deylik. Ya'ni agarda siz mana shu uchta voqeani 8 yoshingizda bo'lib o'tgan voqeani, 11 yoshingizda bo'lib o'tgan voqeani va 19 yoshingizda bo'lib o'tgan voqeani aniqlaganingizdan so'ng va siz 8, 10, 11 yoshingizda hali balog'atga yetmagan bo'lganingizni hisobga olgan holda va hali o'zingizni qadamlaringizni o'zingiz o'ylab bosolmaganingizni hisobga olgan holda hozirgi aqlingiz va hozirgi tajribangiz bo'lmaganligini hisobga olgan holda yechsa bo'ladi azizlarim. Va men sizlarga buni bugun qisqacha tushuntirib o'taman. Va hozir Umidni hayotidagi bo'lgan voqeani biz davom etamiz. Ya'ni biz mana bu xavotirni, mana bu yoshlarda umid hozirgi aqliga ega bo'lmagani, hozirgidek o'zini o'zi himoya qilishni, o'zi uchun o'zi javob berishni va o'zini hayotida yaxshi yoki yomon inson bo'lishini muvozanatda ushlay bilishini u bu yoshlarida anglab tushunmaganini bilganidan so'ng to'g'ri qaror qabul qilganidan so'ng men sizlarga hozir tushuntiraman. 19 yoshimda men o'zimni himoya qilishni bilmaganman. 11 yoshimda xolamni o'g'li bilan bo'lgan voqea meni hayotimda, ya'ni men ham farzandlarim yoshligidan ularga mashina olib berib, pravasiz rulga o'tkazdirib qo'yib, ularga shu darajada katta pul bilan bo'lgan mustaqillikni bermasligimni menga dars qilib berganini tushunganimdan so'ng 8 yoshimda qo'shnimni o'g'li giyohvandlik bilan qamalib ketganini eshitgan vaqtimda bu Umidni gapi eshitgan vaqtimda men farzandlarimga chiroyli to'g'ri tarbiya berishim kerakligi haqida o'ylab to'g'ri xulosa chiqarib to'g'ri qaror chiqarib hozir Umid 34 yoshda 34 yoshimda mana shu imtihonlarni hammasini hisobga olgan holda harakat qilishni boshlasam ya'ni shu tanlovni qabul qilsam harakat qilishni boshlasam unda men ongim menga nima deb javob berar ekan degan fikr keldi. Biz Umid bilan ishlaganimizdan so'ng mana bu holatlarni mana bu voqealarni hammasini olib tashlaganimizda ya'ni anglov tushuncha to'g'ri xulosa to'g'ri qaror orqali olib tashlaganimizdan so'ng biz Umid bilan mana bu yerdagi bo'layotgan ildizni qayta ko'rib chiqdik. Ya'ni xo'p mana bu yerdagi xavotir hozir mana bu blok yechilgandan so'ng anglov sodir bo'lgandan so'ng siz qadamlaringizni tushunib olganingizdan so'ng va endi o'zingiz uchun qanday inson bo'lishingizni aniqlaganingizdan so'ng mana bu yerda xavotir bormi degan savol berilganda Umidda xavotir yo'q edi. Ya'ni aniqlik, tushuncha bor edi xolos. Ya'ni biz xavotirni olib tashlay oldik, xavotirni yecha oldik, xavotir ketdi. Endi nima bo'ldi xavotirni o'rniga? Xavotirni o'rniga anglov, aniqlik, strategiya va tushuncha paydo bo'ldi. Men o'z hayotimni o'zim to'g'ri yo'l bilan boshqara olishim mumkin. Farzandlarimni to'g'ri yo'lga yo'naltira olishim mumkin va men buni uddalayman. Men bu uchun o'qiyman. Men bu uchun ilm olaman. Men bu uchun o'rganaman. Men bu uchun izlanaman.
ulg'ayib rivojlanaman ham katta pullarga ega bo'laman degan yakuniy xulosaga kelganidan so'ng biz o'sha katta pullarni u qo'liga olgandan keyingi xursandchiligi illyuziya emas, haqiqatga aylanganini tushunib yetdi. Buni siz qanday bilasiz? Siz qo'lingizda o'sha katta pulni ushlaganingizda e'tiborni xursandchilikka qaratishingiz kerak va bu xursandchiligingiz haqiqiymi, illyuziyami? Anglab yetishingiz kerak bo'ladi. Va blok yechilgandan keyingi xursandchiligingiz qanday bo'ladi? Masalan, blok borligida siz xursand bo'lasiz, uni orqasida xavotir turadi. Mana shu orqali sizda blok borligini tushunib yetishingiz mumkin. Blok yo'qligida siz xursand bo'lasiz, uni orqasida xotirjamlik turadi. E'tibor qaratinglar. Xotirjamlik bu blokni yechilganini isboti bo'ladi. Ya'ni pul topgan vaqtingizda ichkarida ishonch bo'ladi, xotirjamlik bo'ladi. Ya'ni bu resurs hissiyotlar hisoblanadi. A resurs hissiyotlar demak ichkarida uje mana bu yerga bog'liq bo'lgan blokni yechilganini isbotlaydi, ya'ni tasdig'i bo'ladi. Demak, biz bu yerda resurs holatidagi xotirjamlikni ko'rganimizdan so'ng, tushunganimizdan so'ng, katta pul hayotiga kirib kelishni boshlagandan so'ng u 10-15 million daromadni oshirishni istab qoldi. Ya'ni ustoz, endi men 10-15 million daromad xohlamayman. Endi men bundan ham ko'p daromad xohlayapman. Lekin uje 10-15 million topgan pulida baraka bo'lishni boshladi. Nimaga? Chunki mana bu qo'rquv yo'q. Ong uje pulingni ishlat, pulingni ishlat, pulingni ishlat degan fikr yubormayapti. Mana buni ol, mana buni ol. Qanday jarayon bo'ladi? Siz qo'lingizda katta pul bo'lganda agarda siz kuzatsangiz, bu o'zingizni kuzatishingiz kerak. Ko'p hollarda insonda e'tibori ko'chada bo'ladi, tashqaridagilarda bo'ladi. Ya'ni biron bir narsani kimgadir ko'rsatib qo'yish uchun, biron bir narsani o'zini boyligini, ya puli borligini ko'rsatish uchun qilishadi harakatlarni. Va agarda siz shu vaqtda e'tiborni o'zingizga qaratsangiz, men nima uchun bu harakatni qilyapman? Menga nima uchun bu fikr kelyapti? Bu fikr menga nima beryapti? Deb e'tibor o'zingizga qaratilsa, siz ost ongingizdan kelayotgan fikr sizni qayerga chorlayotganini tushunib yetasiz va blok bo'lsa, ost ongingizdan kelayotgan fikr sizni pullaringizni tezroq yo'q bo'lishiga va tezroq ishlatilishiga chorlayotganini tushunib yetasiz. Xuddi umidni holatidek, umidni holatida u pul topsa uni ichkarisidan ostongidan fikr kelavergan. Mana buni ol, mana buni ol, mana buni ol, mana buni ol. Maqsad tezroq pullarni sarflab yuborish bo'lgan. Tezroq pullardan qutulish bo'lgan. Chunki ostongida blok bor, puling ko'payib ketsa, buzilib ketasan, yo'ldan urilib ketasan. Puling ko'payib ketsa, bolalaring buzilib ketadi degan blok bor edi. Va biz blokni yechganimizdan keyin, xotirjamlik kelgandan keyin, xotirjamlik paydo bo'lgandan keyin, uni ostongidagi tezda mana buni ol, tezda mana buni ol, tezda mana buni ol degan fikrlar muvozanatga kelishni boshladi. Undan tashqari esa umid endi 10 million, 15 million emas, endi 20-30 million topishga harakat qilar edi. Ya'ni unda mana bu xotirjamlik yana ham katta pul topishiga ishonchni uyg'otib berdi. Ishonishni boshladi. Agarda men 10-15 million topa oldimmi, demak men qila olaman buni. Demak meni qo'limdan keladi. Demak, 30-40 million ham topa olaman. Va uje 30-40 million topish uchun harakatda motivatsiya paydo bo'ldi. Chunki xotirjamlik ishonchni uyg'otib berdi. Ishonch uyg'ondi va xotirjamlikning orqasidan kelgan ishonch motivatsiyani berdi va motivatsiya endi undan ham katta pul topamanga olib bordi. Va e'tibor qaranglar, bu qadamlar hozirgi qo'yilayotgan qadamlarda og'riq yo'q edi, xavotir yo'q edi. Qo'rquv yo'q edi. Og'riq bo'lmasa, xavotir bo'lmasa, qo'rquv bo'lmasa, motivatsiya bo'lsa, albatta umid undan ham katta pullarga yetib boradi. Albatta umid 60-70 millionga ham, undan ortig'iga ham yetib boradi. Chunki o'zi ichki xavotir motivatsiyaga aylangan edi. Demak, agarda sizda ham shunday fikrlar bo'ladigan bo'lsa, siz pul topganingizda tezda-tezda pullarni ishlatib tashlashni xohlasangiz, sizga shunday
fikri kelsa ichkaridan. Agarda siz pulingizni kerak kerak emas narsalarga sarflab yuborsangiz, o'zingiz anglamagan holda bo'layotgan bo'lsa, agarda siz pul topganingizda xursandchiligingiz illyuziya bo'lib, ichkarida xavotirni his qilayotgan bo'lsangiz, unda zudlik bilan bu ichkaridagi xavotirni yechish kerak. Ya'ni bu blokni, bu dasturni yechish kerak. Ana o'shanda sizni topgan pulingiz barakali bo'ladi. Ya'ni siz yana ham ko'proq pul topishga harakat qilasiz va ost ongingizdan tezroq ishlat, tezroq buni ol, tezroq buni ol, tezroq buni ol degan fikrlar oqimi ancha muvozanatga keladi. Muvozanatda bo'ladi. Va mana shu fikrlar oqimi muvozanatga kelgandan so'ng siz har bitta ishlatgan pulingizda haqiqiy foydani ko'rasiz. Va men shogirdlarimda meni izobiliya treningim bor va meni izobiliya treningim meni avtorlik uslubim, life focus uslubim orqali yaratilgan. Men life focus uslubimda mana shu strategiya orqali ishlayman, ya'ni xuddi mana shu ko'rib turgan men sizlarga hozir o'zimni sessiyalarim, ya'ni seanslarim, uslubim strategiyasini chizib ko'rsatib berdim hozir. Xuddi mana shu strategiya orqali ishlayman, ya'ni meditatsiyalarim, texnikalarim mana shu strategiya orqali yaratiladi va mijozlarim puldagi qo'rquvlari ketadi-da, daromadi ko'tarilishni boshlaydi. Undan tashqari esa meni o'quvchilarimda ana o'sha meni uslubim orqali yaratilgan texnikalarni bajargandan so'ng meni o'quvchilarimda baraka keladi. Ya'ni pulni ishlataveraman, pulni ishlataveraman, pulni ishlataveraman, ishlatganimda ham kerakli, foydali, mazza, xursand bo'ladigan, o'zimni xursand qiladigan narsalarni sotib olaman, lekin shunda ham baribir pul kelaveradi. Hech qachon to'xtab qolmadi va tushunib yetdimki, borib borib meni daromadim ham ko'tarilib boryapti ekan deb o'zlari tushunishmaydi. Qandaydir mo'jiza ro'y berdi deyishadi. Aslida mo'jiza yo'q. Yo'q mo'jiza. Ong osti dasturlari bor. Ong osti buzg'unchi e'tiqodlari bor. Qo'rquv xavotir bor. Va mana shu qo'rquv xavotir xotirjamlikka aylanmas ekan sizni topgan pulingizda baraka bo'lmaydi. Mana bu yerdagi qo'rquv xotirjamlik bo'lmas ekan, siz katta daromadga ham qiynalib chiqasiz. Qiyin bo'ladi chiqish katta daromadga. Qiyin bo'ladi katta pul topish. Shunday ekan, demak, birinchi o'rinda ost ongdagi bloklarni yechish kerak bo'ladi. Endi e'tibor qarating. Ost ongdagi bloklarni biz hozir faqat hayotiy dasturni, ya'ni bu o'sha umidni 8 yoshida, 11 yoshida, 19 yoshida bo'lgan hayotida bo'lgan dasturlarni ko'rib chiqdik. Bizda esa hayotiy dasturlardan tashqari yana boshqa dasturlar ham bor. Masalan, ajdodiy dasturlar bor. Umuman olganda bizni DNKmizda har bir mana hozir ishlaringizda mediklar bo'lsa, doktorlar bo'lsa, hozir aytgan gapimni tasdiqlab berishadi. Bizni har bir insonni DNKsida uni 7 ajdodini dasturi bo'ladi. Ya'ni 7 ajdodingizni dasturi bo'ladi. Bu nima deb ataladi? Kelinglar, men sizlarga hozir buni qisqacha tushuntirib beraman. Sizning 7 ajdodingizdan kelgan dasturlar sizni DNKingizda bo'ladi va bu turli xil kasalliklar, o'zi umuman kasalliklar bu psixosomatika ekanligi isbotlanib bo'lingan. Turli xil kasalliklar bu psixosomatika. Demak, sizni ajdodlaringizda, masalan, 2-3 ajdod oldingi katta bobo, katta buvilaringizda bo'lgan kasalliklar sizda qaytarilishi mumkin. Lekin buni azalda odamlar bilgan, buni tushunishgan. Nima uchun kuyov qidirganda, kelin qidirganda oldinlari urug' aymog'ida kasalliklar bormi, jinsiy kasalliklar, urug' suradigan kasalliklar bormi, yo'qmi so'rashgan. Ya'ni mana shuni so'rab, aniqlab qiz berishgan, kuyov olishgan. Chunki buni asl sababi o'sha yerdagi, ya'ni ajdodlardagi tipa, mana misoliga agar mana bu siz bo'lsangiz, misoliga mana bu sizni ota-onangiz bo'lsa, mana bu sizni ota-onangiz bo'lsa, mana bu sizni buvi boboingiz bo'lsa, o'zi shunaqa bo'ladi. Mana bu sizni buvi boboingiz bo'lsa va mana bu yerda buvi boboingizni ota-onalari bo'lsa,
Ya'ni bu sizni bir, ikki, uchinchi ajdodlaringiz va bularni har birisini yana o'zini ota onalari bor va hokazo ketadi ajdodiy shajara. Agarda sizni mana bu uchinchi ajdodingizda, ya'ni bobo buvilaringizni ota onasida saxrni diabet bo'lsa va bu saxrni diabet ehtimoli bor, sizda ham bo'lish ehtimoli bor. Agarda sizni mana shu uchinchi ajdodingizda yurak kasalliklari bo'lsa va bu yurak kasalliklar sizda ham bo'lish ehtimoli bor. Va xuddi shunday saraton va hokazo kasalliklar ajdodlaringizda bo'lgan bo'lsa, demak sizda ham bu kasalliklar bo'lish ehtimoli bor. Va hozirgi kunda psixosomatika buni isbotlab berdi. 90% kasalliklar bu buzg'unchi e'tiqodlar natijasi ekanligi fanda tasdiqlangan va isbotlangan. Agar eshitgan bo'lsangiz, ustoz Sinelnikov o'zini kitobida buni judayam chiroyli qilib ta'riflab bergan. Va xuddi shunday Luiza Heyni kitoblarida ham bu haqida ko'p gapirilgan, Ronda Berrini kitoblarida ham bu haqida juda ko'p gapirilgan. Va ayni mana shu dasturlar, ya'ni mana shu sog'lomsizliklar, kasalliklar har bir ajdodni dasturlarining natijasi bo'ladi. Masalan, saxrni diabet, u ikki turda bo'ladi saxrni diabet. Saxrni diabet ichki aybdorlik bo'ladi. Ya'ni inson o'zini nimadadir ayblaydi doim. Buni sizlar bemalol kirib, psixosomatikada ko'rishingiz mumkin internetda. Yoki bo'lmasam, yurak kasalligi sevgi yetishmasligi bo'ladi. Ya'ni doim hammadan sevgi kutib yashash, sevgiga ishonmaslik, sevgini qabul qilishni bilmaslik va o'zini sevmaslikdan bo'ladi. Bu yurak, bu ham psixosomatikada isbotlangan fakt hisoblanadi. Demak, agarda sizni 4. ajdodingizda ichki aybdorlik bo'lsa, ya'ni o'zini o'zi ayblash dasturi bo'lsa va bu ichki aybdorlik pul bilan bog'liq bo'lgan qandaydir xotiraga borib taqalsa, ya'ni masalan misol keltiraman, oddiy misol, sizni ajdodingiz 3-chi katta, mana misoliga bu katta buvi bobolaringiz, sizni katta buvi bobolaringiz zodagonlar bo'lgan bo'lsa, boylar bo'lgan bo'lsa, oldingi zamonda o'sha boy zodagonlar nimadir qilib pul orqasidan kimgadir tuhmat qilib yo pul orqasidan kimgadir yomonlik qilib qo'ygan bo'lsa va mana shu yomonlik ularni ichki aybdorlikka olib borgan bo'lsa va buni orqasidan ular saxrni diabet va hokazo va hokazo boshqa kasalliklarga chalingan bo'lsa, bu hozir anaqa emas, muhim emas, muhimi hozir dasturlar chalingan bo'lsa, demak bilingki, sizning DNKngizda mana shu kasallikka moyillik bor. Chunki ajdodingizda bo'lgan dastur ichki aybdorlik sizda ham ma'lum bir foizda bor. Tushunyapsizmi? Bu уже ajdodiy dasturlar hisoblanadi va bu ajdodiy dasturlar bilan meni to'rt fazalik texnikalarim ishlaydi. Ya'ni menda life focus uslubimda ikki fazalik texnikalar bor va meni life focus uslubimda to'rt fazalik texnikalarim bor. To'rt fazalik texnikalar bu ayni mana shu ichki chuqur ajdodiy dasturlar bilan ishlanadi. Bloklar bilan ishlanadi. Ikki fazalik texnikalarimiz esa Umidjonni anaqasida, misolida men sizlarga aytib o'tdim, hayotiy dasturlar bilan ishlaydigan texnikalar hisoblanadi. Endi agarda sizni ajdodingizda shunday buzg'unchi dasturlar bo'lsa va bu buzg'unchi dasturlar sizda ham bor bo'lish ehtimoli katta bo'lsa va sizda ham o'sha kasalliklarga moyillik bo'ladigan bo'lsa, unda siz nafaqat hayotiy dasturingiz bilan ishlashingiz kerak, siz ajdodiy dastur bilan ham ishlashingiz kerak bo'ladi. E'tibor qaratinglar va sizni katta pullarga ochilmasligingiz yoki katta pullarni qiynalib topishingiz, umuman pul bu energiya. Pul hammaga birdek miqdorda beriladigan energiya va har bir odam pullarni o'zi topgan, o'zi sevgan hobbisi orqali, o'zi yaxshi ko'rgan qaysi bir ishi orqali oson va yengil topishi kerak. Aslida bizni koinotimizda hamma narsa oson va yengil bo'lishi kerak. Lekin oson va yengil bo'lmaydi. Hamma ham millioner emas, Allohga shukr. Mana hozir oxirgi 3-4 yil ichida O'zbekistonga psixologiya juda ham ko'p kirib kelib, odamlar bu dasturlarni ishlashini tushunib olib,
boylar ko'payib ketdi. Mana oldinlari boylar bo'larmidi? Oldinlari bunaqa ko'p emas edi boylar. Hozir qarasangiz, har 5-chi, 6-chi odam boy odam. Kuzatyapsizmi atrofda? Chunki psixologiyaga katta rahmat aytish kerak. To'g'ri, psixologiyani yaxshi emas yo'lda ishlatganlar ham bor. Psixologiyani yaxshi yo'lda ishlatganlar ham bor. Lekin 2:15:1:30 natijada hozir insonlar ularniki qo'rquvlar, dasturlar qayerga olib borishini tushunib yetib, o'z ustidan ishlab, kitoblar o'qib, chunki kitoblar o'qisa ham siz dasturingizni tushunishingiz mumkin. Kitoblar o'qib, aynan psixologiyaga oid kitoblar o'qib va boshqa mana shu psixologlardan seanslar, sessiyalar, kurslarga qatnashib, ong osti dasturlar bilan ishlaydigan mutaxassislarga qatnashib, menga o'xshagan, men juda ham ko'p mijozlarim aynan biznesmenlar, juda katta biznesmenlar finansiy patologga borib tiqilib qolishadi. Nima degani finansiy patolog? Finansiy patolog degani pul topishadi. Daromad topishadi, yaxshi, zo'r pulga chiqishadi deb to'xtab qoladi. Bo'ldi, motivatsiya nol, prokrastinatsiya deb ataladi bu, ya'ni ishlarni chetga surish, ertaga qilib qo'yaman, indinga qilaman, hozir kelmayapti. Bu ong o'yini o'zi aslida. Mana shu harakatlarni barisi ong o'yini bo'ladi. Ong siz bilan o'ynaydi, u sizga fikrlar yuboradi. Qo'y ertaga qilasan shu ishingni. Qo'y hozir qilmagin. Qo'y shuni indinga qilib qo'yasan, hozir qilmagin, ya'ni sizga fikrlar kelishni boshlaydi. Va mana shu kelgan fikrlar sizni ishni chetga surishga, ertalab uyg'onmasligingizga, qandaydir harakatlarni qilmasligingizga sababchi bo'ladi. Bu esa ong osti, ya'ni ong osti dasturlar. Shuning uchun o'sha biznesmenlar, o'sha boy odamlar oradan vaqt o'tib o'zlariga coachlar, psixologlar qidiradi, ulardan dars oladi, o'qiydi. Hozirgi kunda juda ham ko'p treninglar bor, hozirgi kunda juda ham ko'p kurslar bor va bu zo'r. Odamlar o'z ustidan ishlagani zo'r. Buni natijasi hozir O'zbekistonimizda boylarni ko'paygani. Va bu yaxshi. Davlatimiz boy bo'lyapti, xalq boy bo'lyapti va bu yaxshi. Oldingiga qaraganda hozir uravin ancha yuqori bo'lgan, ancha ko'tarilgan. Sizni o'zingizda ham shunday bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, oldinlari balki sizda pul kam bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hozir qandaydir baribir pul topish osonroq bo'lgan bo'lishi mumkin, pul topishga ishonch ko'paygan bo'lishi mumkin, motivatsiya ko'paygan bo'lishi mumkin va bu yaxshi. Shuning uchun ong osti dasturlari, umuman psixologiya chet ellarda juda kuchli rivojlangan, Yevropalarda juda kuchli rivojlangan. Odamlar o'zlari uchun doim nastavnik, ya'ni ustozlar, murabbiylar topishadi va doim shu nastavnik, murabbiy, ustozlar bilan seanslar, sessiyalar olib, o'z ustidan ishlashadi, rivojlanishadi va ulg'ayishadi. Shuning uchun ong osti dasturlarini tushunib yetish va bu bilan ishlash yaxshi. Albatta, treninglarda ishtirok etinglar, kurslarga qatnashinglar, dasturlaringizni o'zgartiringlar, o'z ustlaringizdan ishlanglar, shunda sizni ham hayotingiz o'zgarishni boshlaydi. Endi mana bu men o'ylaymanki, sizlarga tushunarli deb o'ylayman. Ajdodiy shajara va xuddi shu shajarada men sizlarga dasturlarni qanday ishlashini, ya'ni ajdodiy dasturlarni qanday ishlashini ham ko'rsatib o'tdim. Endi esa sizlarga hozir yana bir ajoyib shogirdimni, o'zimni mana shu Izabelia treningimda o'qigan shogirdimni ajoyib voqeasini ham aytib bermoqchiman. Ya'ni menga kelganda qanday holatda bo'ldi Izabelia treningimga kelganda va Izabelia treningimda berilgan vazifalarni, yozma mashqlarni, meditatsiyalarni, texnikalarni bajargandan keyin qanday etib uni hayoti o'zgardi. Va hozir siz ham diqqat bilan tinglang, anglovlaringizni yozib oling, chunki siz o'zingizni bloglaringizni topishingiz mumkin, o'zingizni dasturlaringizni mana shu misolda topishingiz mumkin bo'ladi. Mening yana bir ajoyib o'quvchim, shogirdim, mana shu Izabeliyada o'qigan, hozir ismini o'zgartirilgan etaman, Gulsanam deb olaylik, Guli deb olaylik. Guli hech qachon ishlamagan, ya'ni turmush o'rtog'i boqqan, farzandi bor, 3 ta farzandi bor, hech qachon ishlamagan, pulsiz o'tirgan, turmush o'rtog'ini puliga qarab o'tirgan. Menga Izabelia treningimga juda ham kelgisi kelgan, eshitgan, kanalimizda kuzatgan
guruhlarda kuzatgan, men haqimda eshitgan, Izabella trening haqida va juda ham yozilishni istagan. Turmush o'rtog'idan pul so'rasa, turmush o'rtog'i pul bermagan. Yo'q degan psixologiya, nima qilsan shu psixologiyaga qatnashib, bir tuzuk narsani o'rgatmaydi senga hech kim bu psixologiyada degandek, pul bermagan. Va o'sha Guli hali-hali esimda, uni aytgan gaplari, men esimda bor, o'zimni onamdan qarzga pul olgan edim. O'shanda Izabella treningi, Izabella to'rda o'qigan, bu vaqtda Izabella treningining narxi skidka bilandi, chunki bu 1,5 yil oldin bo'lgan voqea. Qarzga olgan edim, dedi Guli, onamdan qarzga pul olgan edim de Izabellaga yozilgan edim, dedi. Ma bu Izabella treningi. Izabella treningiga yozilganda unda nimalar bo'lgan Gulida? Avvalambor Guli uyda o'tiraverib, stress holati, ya'ni 3 ta farzandi bor, 3 ta farzandini dunyoga keltirgandan keyin, agar bilsalaringiz, tug'ruqdan keyingi stress bo'ladi. Tug'ruqdan keyingi stressga chalinib qolgan bo'lgan, ya'ni hayotdan to'ygan, doim negativ o'y-xayol fikrlar, bolalariga baqirgan, bolalarini urgan, bolalarini so'kkan, doim o'zini anaqasini bolalarga alamini bolalardan olavergan holatda bo'lgan. Guli, qachon ayol kishi shunaqa holatda bo'ladi? Mana ishlaringizda ayollar bo'lsa, hozir o'ylab ko'ring, qachon? Hozir tushunib yetasizlar, qachon bu holat ayollarda bo'lishi mumkin? Va Guli menga Izabella treningimga yoziladi. Treningimga kelgandan keyin birinchi o'zgarish, unda bo'lgan birinchi o'zgarish bu ichki xotirjamlikka kelish, ya'ni xotirjamlik. Kelinglar, xotirjamlikni nima ekanligini sizlarga tushuntirib beray. Ichki xotirjamlikka qanday keladi? Ya'ni ichkarida, ong ostida qanaqa jarayon bo'ladi mana shu vaqtda, ichki xotirjamlikka kelgan vaqtda. Ya'ni Guli uyda o'tiradi. Uyida hech qatta ishlamaydi. Ertalabdan kechgacha 3 ta bolasi bilan. Bolalari biri yiqiladi, biri turtiladi. Ayol kishi uyda bekorchi o'tirsa nima qiladi? Televizor ko'radi. Televizor ko'radi, TikTok, Instagram, YouTube'larni kuzatadi. Televizorda, TikTok, Instagram va YouTube'larda nima haqida gapiriladi? Ko'proq negativ narsalar haqida gapiriladi, negativ voqealar haqida gapiriladi. Qaynona, qaynota, kelin kamsitilgani, qaynona, qaynotani zulmi, turmush o'rtog'ini xiyonati, mana shu narsalar haqida gapirishadi ijtimoiy tarmoqlarda va televizorlarda. Va Guli o'sha hayotida, o'sha uyda o'tirib, farzandlari bilan e'tibori televizorda, u yerdagi bo'layotgan voqealarda o'sha negativ o'y-u xayol fikrlarini o'zidan o'tkazaveradi. Uni e'tibori negativga qarab, o'zi negativ botqog'iga kirib ketadi. Ya'ni turmush o'rtog'i yarim soat ishdan kechikib kelsa, demak, o'ziga ikkinchi ayol topib olgan. Qaynonasi sal ovozini baland gapirsa, demak qaynona meni yomon ko'radi. Ana televizordagi kinoda qaynonasi kelinini yomon ko'rgan, demak meni ham qaynonam yomon ko'radi. Ana nimani palonchini reels videoroligida, storiesida turmush o'rtog'ini ikkinchi ayoli bor ekan, meni turmush o'rtog'im kechga qolyapti, demak uni ham ikkinchi ayoli bor. Lekin o'zi aslida bu negativ fikrlar qayerdan keladi? Bu negativ fikrlar o'tmishdagi xotirada, men sizlarga bundan oldin tushuntirib o'tdim, bizni ong ostimizdagi xotirada butun umrimiz davomidagi bo'layotgan voqealar saqlanadi. Xuddi flash kartaga o'xshab eslanib qoladi. Ya'ni yoshligida Guli ko'rgan o'zini onasi bilan uni buvisini munosabatlarini kuzatgan, kichkinaligida o'zi dadasi, amakilari, tog'alarini holatlarini kuzatgan. Shuning uchun hozir televizor, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rayotgan voqealar, bular hammasi uni o'tmishidagi bo'lib o'tgan voqealarni qay bir tomonlama tasdig'i bo'lgan. Ya'ni tasdiqlagan. Shunday ekan, buni xotirasida, ya'ni buni xotirasida bo'lgan voqealar u hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'radigan kino filmlar bilan birgalikda tasdiq bo'lgan bir-biriga va bekorchi, g'irt bekorchi uyda o'tiradi. Bolalari bilan nima qiladi ayol kishi? O'y-u xayollar ichiga kirib ketadi. Ayollarni ongi zo'r ishlaydi. Haligi
Bunday narsani qo'shib chatib karamdek qilib postloqlar qo'yib mana bunday qilib aytishni yaxshi ko'rishadi va ular mana shu jarayonda yashashadi. Bu normal, chunki bu bekorchilik. Bekorchilikni natijasi. Bular hammasi bekorchilikdan keladi. Va siz aytishingiz mumkin, bolalar, oila qanaqasiga bekorchilik deyishingiz mumkin. Ha, rivojlanish bo'lmasa bu bekorchilik bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni bekorchilik bo'lmasligi uchun odamda rivojlanish bo'lishi kerak. Va bu guli o'qishga kelgan vaqtida avvalambor mana shu negativlardan qutuldi. Chunki meni texnikalarim, men Izabella treningimda beradigan texnikalarim e'tiborni, diqqatni pozitivga qaratishga, negativ energiya bilan pozitiv energiyani kuchini bilishga, ya'ni agarda siz kun davomida aytayotgan negativ gaplaringizni energiyasini his qilganingizda edi, siz umuman negativ gapirmaydigan bo'lib qolar edingiz. Chunki negativni juda kuchli, разрушительный, barbod qiluvchi energiyasi bor. Yamoto Masaru degan olim bor Yaponiyada va bu olim har bir aytilgan so'zni kuchini suv misolida isbotlab bergan va bu ijtimoiy tarmoqlarda, internetlarda bunaqa roliklar juda ham ko'p. Ya'ni suvni olib, suvga turli xil negativ gaplar, so'zlar aytib va u yerdagi uchqunlar, snejinkalar, uchqunlarni muzlatilgan suvdagi uchqunlarni kuzatib eksperiment o'tkazilgan, tajriba o'tkazilgan. Va bu tajribada har bir negativ so'zlar, har bir negativ o'yu hayol fikr qay darajada inson tanasiga ziyon ekanligini isbotlab bergan. Bu tasdiqlangan fakt hisoblanadi. Va bu yerda ham Guli o'z uyida o'tirib, o'zini eski xotiralaridagi bo'lib o'tgan voqealarni, tasdiqlarini olib, stressni ichiga kirib ketib bo'lgan. Siz hozir doktorga borsangiz, kasal bo'lsangiz, doktor sizga nima deydi? Kasalligini sababi nervdan deb aytadi. Bu nervdan bu kasallik deydi va doktor haq. Kasallik nervdan. A nerv esa nimadan? Nerv qayerdan bo'ladi? Nerv stressdan bo'ladi. Mana shu negativ o'yu hayol fikrlarini natijasi bo'ladi. Bu stress. Negativ o'yu hayol fikrlar stressga olib boradi. Shu voqea Gulida bo'lgan. Uyda o'tirgan, rivojlanish bo'lmagan, ulg'ayish bo'lmagan, dasturlari ustidan u ishlash bo'lmagan, unga u bitta ko'rsatmagan pozitivda, negativdan qutulish kerak, pozitivga o'tish kerak, hech kim buni o'rgatmagan va stressda bor alamini, bor o'chini farzandlarini urib, kaltaklab, maktabga borib to'rt baho olib kelsa ham uravergan bolalarini, maktabga borib uch baho olib kelsa ham uni uravergan bolalarini. Va shu orqali Guli meni oldimga kelganida ana o'sha botqoqni ichida qovurilib yotgan holatda kelgan edi meni oldimga. Onasidan qarzga pul oladi. Birinchi erishgan natijasi uni xotirjamlik bo'ladi. Chunki stress batamom ketadi. Endi e'tibor qaratinglar, hamma kasalliklar nervdan bo'lsa, nerv esa stressdan bo'lsa, stress yo'q bo'lsa, kasallik bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, kasallik bo'lmaydi. Ya'ni ichki xotirjamlik paydo bo'lganda uje stress yo'q. Ichki xotirjamlik paydo bo'lganda uje ma'bu asab normal holatga kelgan bo'ladi. Ichki xotirjamlik paydo bo'lganda kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan o'nlab kasalliklarni oldi olinadi. Bu psixosomatika. Birinchi erishgan natijasi ichki xotirjamlik bo'ldi Guliniki. Ikkinchi erishgan natijasi Guli o'zi anglamagan holda o'zida noyob qobiliyatlarni topdi. Ya'ni u gullarni yaratishni boshladi. Ma qo'lda gul iskustvenniy gullarni yaratishni boshladi. O'zi uchun hobbi topdi. E'tibor qaratinglar, har bir ayolga hobbi kerak. O'zidan ichki xotirjamlikka erishilgandan keyin nimalardir qilgisi keldi. Uyda bekor ham o'tiribdi, g'irt bekorchi, nimadir qilishim kerak, uchta bolam bor to'g'ri deb o'zida ajoyib bir go'zallikka, chiroyli gullarga qiziqish uyg'onganini kuzatdi. Va mana shu qiziqishi uni o'sha gullarni yaratishga olib keldi. Guli
Meni kursimda o'qib yotgan vaqtida 4-oyda, bu 6 oylik kurs, 4-oyda gul yaratishni boshladi. Endi e'tibor qaratinglar, gul yaratishni boshlagandan keyin o'z-o'zidan o'sha ichki bloklar yechilgan, ya'ni pozitivga o'tilgan, ichki qo'rquv, xavotir o'z o'rniga kelgan, aks holda xotirjamlik bo'lmaydi. Ichki qo'rquv, xavotir pasaygan, xotirjamlikka erishilgan, endi bu yog'i nima bo'ladi? Endi bu yog'i inson o'zidagi qandaydir qiziqishlarni, qandaydir qobiliyatlarini, fazilat xislatlarini topishni boshlaydi va meni izobiliya treningimni bir moduli, to'liq bitta moduli aynan mana shu o'zini tan olish va o'zini qobiliyatlarini topadigan katta bitta moduli bor. Va mana shu modulni o'qib tugatib, 4-oyda u o'zida gullarga bo'lgan qiziqishini topadi. Gullarga bo'lgan qiziqishini topib, u gullarni yaratishni boshlaydi, ya'ni o'zini bitta qobiliyatini rivojlantiradi. Qobiliyatini. Gullarni yaratishni boshlaganidan so'ng o'z-o'zidan uni gullariga xaridorlar chiqadi. E'tibor qaratinglar. Menda izobiliya treningini tugatgandan so'ng, chunki bu 6 oylik trening, izobiliya treningini tugatganidan so'ng Guli onasidan olgan pulni to'liq qaytaradi, ya'ni trening uchun olgan qarzini to'liq qaytaradi va o'sha o'zi o'ziga pul topadigan bo'ladi. O'zi uchun o'zi pul topadigan bo'ladi. E'tibor qaratinglar. Treningdan oldingi hayoti stress, oldingi hayoti botqoqlik, bolalar bilan urush olon, treningdan keyingi hayoti xotirjamlik, o'zini hobbisini topa oldi, o'zi chiroyli natijalarga chiqa oldi. Ikkinchi marotaba meni treningimga yana izobiliyaga o'qishga kelganda uni pulini turmush o'rtog'i to'lab beradi. O'zi to'lab beradi, chunki Gulidagi o'zgarishlarni kuzatganidan so'ng turmush o'rtog'i, ya'ni kurs tugab bo'lgandan keyin Guliga aytadi: "Sen o'zgarib qolding. Oldin asabiy eding, oldin jahldor eding, oldin sal narsaga lovullab ketar eding, baqirib ketar eding. Hozir butunlay o'zgargansan. Nima bo'ldi senga?" deb so'raganda Guli aytadi: "Men Taliya Xalabani izobiliya treningida o'qidim" deydi. Turmush o'rtog'i aytadi: "Aytganimni qilmadingmi? Gapimga kirmadingmi?" desa Guli aytadi: "Ha, o'sha vaqtda o'qishim kerakligini tushundim va yaxshiyamki o'qitma adasi, mana qarang, o'zgarishlar bo'ldi" degandan so'ng izobiliya treningimni ikkinchi marotaba turmush o'rtog'i pul to'lab sotib olib beradi Guliga. Undan keyin Guli ilohiy ayol treningimda ham o'qidi, molodets, o'z ustida ishlayapti. Ikkinchi marotaba izobiliyada o'qigandan so'ng Guli o'ziga gullar do'konini ochadi. Ya'ni gullar do'konini ochadi va hozirgi kunda uyda o'tirgan 3 ta bolasi bor ayol o'zini gullar do'konini yurg'izadi. Ko'ryapsizlarmi? Qay darajada ong osti dasturlari insonning hayotini butunlayin o'zgartirib yuborishga qodir. Agarda Guli mana bu yerda qolganda edi, stressda qolganda edi, hozirgi vaqtgacha u aniq qandaydir kasallikka chalingan bo'lardi. Aniq. To'g'rimi? Guli mana bu yerda o'sha vaqtda tashlagan qadami, ya'ni o'zini o'zgartirish, rivojlantirish uchun qadami Gulini mana bunday chiroyli natijalarga olib keldi, ya'ni biznes ledi bo'lishiga yordam berdi. Bilasizlarmi, bizni har birimizdan juda ham ko'p noyob qobiliyatlarimiz bor. Bizni har birimiz nimalardir qilishga qodirmiz. Katta pulga, katta daromadga buni qila olamiz. Faqatgina bizni o'yu xayollarimiz stressda, negativ o'yu xayollarda, turmush o'rtog'ini orqasidan poylab yurishda, qaynona bilan urush janjal qilishda, bolalarga yopishib ulardan o'ch alamini olishda bo'lgan vaqtida biz hech qachon qobiliyatlarimizni rivojlantira olmaymiz. Tushunyapsizmi? Agarda siz mana bu botqoqlikdan chiqa olsangiz, xuddi guli chiqqandek texnikalarni bajarib, o'z ustidan ishlab, bloklarni yechib chiqa olsangiz, mana bu yerda juda o'zingizga qobiliyatlarni topa olasiz.
va meni hozirgi kunda o'quvchilarimni juda ko'pchiligi xuddi shunday qilyapti. Azizlar, shu o'rinda men sizlarga Izabella treningimni qisqacha prezentatsiyasini aytib bermoqchiman. Undan keyin bilasizlar, trening oxirida webinar oxirida sizlarni sovg'a kutyapti. Men sizlarga bloglaringizni yechishga qaratilgan ajoyib sovg'a texnikamni tayyorlab qo'yganman. Va bu sovg'a texnikam sizdagi mana shu qo'rquvlaringiz, bloklaringizni yechishingizga yordam beradi. Hozir esa men sizlarga qisqacha Izabella treningim haqida prezentatsiyani aytib o'tmoqchiman, gapirib o'tmoqchiman. Albatta qolinglar, chunki bu treningda bo'layotgan, ya'ni bo'ladigan modullar, treningda bo'ladigan darsliklar nima bor, nega bunday katta natija bo'lyapti meni shogirdlarimda, nima qilyapman men, qanday tip mo'jiza yaralyapti, shuni bilish sizga qiziq bo'lsa, unda albatta hozir o'tirib mana shu webinarda, ya'ni mana shu prezentatsiyani oxirigacha tinglashingizni maslahat beraman. Demak, Izabella treningimda tepada aytib o'tganimdek, bu trening va bu trening meni avtorlik metodikam live fokus uslubida yaratilgan. Live fokus uslubi bloklarni yechishga, ongni qayta dasturlashga qaratilgan uslub, ya'ni hayotga nazar, hayotga fokus, diqqatni hayotga qaratish. Ko'p hollarda bizni diqqatimiz ko'chada, boshqa narsalarda. Agarda biz diqqatni o'zimizga qaratsak, o'zimizni go'zal xislatlarimiz, fazilatlarimizni topa olsak, biz juda ko'p narsaga qodirmiz. Shuning uchun Izabella treningimni birinchi moduli, ya'ni birinchi modul aynan mana shu live focus deb ataladi. Bu ikki fazalik texnikalardan iborat. To'rt fazalik texnikalar, bular og'ir texnikalar, bular kuchli dasturlarni, bloklarni yechishga qaratilgan texnikalar va shu bilan birgalikda menda yengil texnikalar bor, hayotiy bloklarni yechishga qaratilgan, dasturlashga qaratilgan texnikalar bor. Ular ikki fazalik texnikalar deb ataladi. Ya'ni live focus texnikalari umuman negativdan chiqishga qaratilgan texnikalardan iborat bo'lgan. Ya'ni ichki xotirjamlikka erishish uchun azizlarim, albatta oldin negativlardan qutulishingiz kerak bo'ladi. Negativdan chiqishingiz kerak bo'ladi. Masalan, tasavvur qiling, bankada aynib qolgan qatiq bor. Aynib qolgan qatiqni siz boshqa yangi qatiq o'tish uchun, yangi qatiq solish uchun oldin bankani tozalab yuvib tashlashingiz kerak. Bankalab yuvib tashlab, undan keyin yangi qatiqni o'tasiz yoki yangi qatiqni solasiz. To'g'rimi? Xuddi shunday bu yerda ham. Oldin negativlardan chiqishingiz kerak butunlayin. Shuning uchun negativlardan chiqish uchun live focus texnikalari, ikki fazali texnikalari yordam beradi. Undan keyingi modul live focus texnikalari, bu 10 ta texnika. 10 ta texnikani sizlarga haftada 4 tadan texnika ochiladi va 10 ta texnika, ya'ni bemalol yetadi, sizlar chiroyli mana shu bloklaringizdan qutulishingizga yordam beradi. 10 ta darslik. Undan tashqari sizlarda raskopkaviy texnikalar bor. Raskopkaviy texnikalar bu nima degan? Raskopkaviy texnikalar degani bu bloklarni yechishga qaratilgan, ya'ni ichki xotiraga tushib, bu meni seanslarim, faktichki men mijozlar bilan ishlayotgan seanslarim, ommaviy raskopkalar. Ommaviy raskopkalar, ya'ni negativlardan qutilgandan keyin yana qoldiqlar bormi yo'qmi, chuqurroq tushib ko'rib, chuqurroq ishlab ko'rib va hattoki ajdodiy dasturlarga ham yetib bora oladigan darajadagi chuqur texnikalar, ular live digging texnikalari deb ataladi. Ikkinchi modulimizda live digging texnikalari bor. Live digging texnikalarimiz bular chuqur bloklarni yechishga qaratilgan texnikalar hisoblanadi, ya'ni blokni yechishga. Undan keyin yana live digging texnikalari to'rt fazalik texnikalar hisoblanadi va bu texnikalarni kechqurun bajarish tavsiya etiladi, chunki texnikalar og'ir va ichki hissiyotlarni ko'taradi. Shuning uchun texnikalardan keyin ozroq dam olish tavsiya etiladi, hech bo'lmaganda 1 soat. E'tibor qaratsangiz, biz haliyam negativdan tozalanish bilan ishlayapmiz. Haliyam 2 ta modul, haliyam biz negativ
bilan ishlayapmiz. U modul biz yana negativ bilan ishlaymiz. Va bu 3-modul, 3-modul life clean texnikalari deb ataladi. Clean bu tozalanish. Ya'ni tozalanish texnikalari bu 3-modul, ya'ni butunlayi tozalanish texnikalari. Mana bu 3-modulda siz xotirjamlikka erishasiz. Agarda qadamma-qadam aytilgan vazifalarni bajarsangiz, 3-modulda siz ichkarida tinchlik va xotirjamlikni his qilasiz. Ya'ni butunlayi xotirjamlikka erishasiz. Bu tozalanishga qaratilgan modul, ya'ni tozalovchi modul. Undan keyin sizlarda 4-modul bor. 4-modul bu ham juda ajoyib modullarimdan biri. Bu ham 4 fazalik texnikalar va bu texnikalar ertalab qilinadi. Ertalab bajarasiz bu texnikalarni. Bu Life Magic texnikalari deb ataladi. Life Magic texnikalari, magic bu mo'jiza. E'tibor qaratinglar, juda ham ko'p inson mo'jizaga ishonmaydi. Ya'ni ko'pchilik mo'jizaga ishonmaydi. Mo'jiza bo'lishi mumkin emas dedi. Mo'jizaga ishonmasligining sababi aslida olganda uni osti ongidagi bloklari. Lekin e'tibor qarating. Mana men hozir qo'limni ko'tarib tushiryapman. Mana ko'tarib tushiryapman. Mana shu qo'limni ko'tarib tushirgan vaqtimda qanaqa jarayon bo'layapti? Meni ongimdan, meni nerv tolalarimdan, mana vrachlar bo'lsa hozir tasdiqlab beradi aytganimni, meni nerv tolalarimdan informatsiya meni qo'limga boryapti. Ya'ni mo'jiza. Millionlab informatsiya meni qo'limga boryapti va meni qo'limni harakatga keltiryapti. Meni miyam, ya'ni miyamdan informatsiya qo'limga kelib, meni qo'lim harakatga kelyapti. Bu mo'jiza emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Bizni ertalabdan kechgacha ko'zimiz ko'radigan, quloğımız eshitadigan narsalar barisi mo'jiza bo'ladi o'z aslida. Biz bu narsaga e'tibor bermaymiz. Mani adam 15 yil to'shakka mixlanib yotganlar. Qo'l oyog'i ishlamagan va men bilaman. Qo'l oyoq ishlash qanchalik qadrli ekanini, ya'ni miyadan ma'lumot qo'lga kelishi bu haqiqiy mo'jiza ekanligini men bilaman. Va 4-modulda sizlar o'sha mo'jizani, dunyodagi, olamdagi haqiqiy mo'jizani ko'rib va qabul qilishni o'rganasiz. Va bu sizni ichki shukronalikka olib keladi. Ya'ni men qo'lim ishlayapti. Shunday mo'jizaviy olamda yashayapman. Men ovqatim bor, men choyim bor. Bu chuqur bloklar yechilib, chuqur dasturlanish sodir bo'lib, otilib chiqqan shukronalik haqiqiy shukronalik bo'ladi. Ungacha siz tilda aytib yurgan affirmatsiyalaringiz tilda. To'g'ri, u ishlaydi, lekin u tilda ishlaydi. Toki siz mana bu bankani eski qattiqdan to'kib tozalamaguningizcha shukronalik kuchi yuzaki bo'ladi. Yuzaki bo'ladi. Qachonki siz qutilib bo'lib haqiqiy mo'jizani tan olishni o'rgansangiz, ya'ni buni 4-modulda o'rganasiz, shunda siz shukrni kuchini bilasiz. Shukronalikni kuchini tushunib yetasiz va bu 4-modulda bo'ladi. Undan keyingi 5-modul va bu modulimiz ham ajoyib modullardan biri. Bu yerda sizlar Life Soul texnikalarini olasizlar. Life Soul texnikalari juda kuchli texnikalar, 4 fazalik texnikalar. Soul degani bu qalb degani, bu ruh degani, ya'ni bu yerda ruhiy kechinmalar bilan ishlanadi. Kuchli, chuqur ruhiy kechinmalar, ruhiy dasturlar bilan ishlanadi. Bu ham 4 fazalik chuqur dasturlanishga qaratilgan texnikalar va bu yerda siz ruhan shodlanishni o'rganasiz. Ya'ni ichkaridan xursand bo'lishni, ichkaridan shukrda bo'lishni o'rganasiz va bu Life Soul texnikalari 5-modul chuqur ruhiy kechinmalar bilan ishlaydigan modul hisoblanadi. Bu yerda ruhiy o'rinda xursand bo'lib, ruhiy qalban xursand bo'lishni o'rganasizlar.
Undan keyin modul bor sizlarda, ko'rib turganingizdek, shuncha darslik, bu har bitta birinchi modulda 10 ta darslik, ikkinchi modulda 4 ta darslik, mana sizlarga hozir yozib beraman. 10 ta dars bu modulda, 4 ta dars bu modulda, 4 ta bu yerda, 4 ta bu yerda, 4 ta dars va sizlarda 6-chi modul bor. 6-chi modul Life Beyond texnikalari. Life Beyond degani bu cheksizlik degani. Azizlarim, chegara faqat sizni ongingizda bor. Ongingizda bor. Men doim izobiliya tahlil darslarida shogirdlarimga aytaman. Azizlarim, shogirdlarim bir xil payt aytishadi. Ustoz, menga 10 ming dollar oyiga daromad topsam menga yetadi deyishadi. 10 ming dollar daromad topsam menga bu daromad yetadi deyishadi. Ha, 10 ming dollar daromad bu zo'r, bu ajoyib. Agarda 100 ming dollar daromad topib, 10 ming dollar masjidga xayriya qilsangiz, 10 ming dollarni bir yetimni boshini silagani bersangiz, xayriya ihson qilsangiz, qaysidir pulga muhtoj odamga bersangiz, bera olsangiz, bu sizni 10 karra baxtli qiladi. Ya'ni yana ham baxtli qiladi. Shuning uchun pul topishda chegara bo'lmasligi kerak. Ya'ni koinotda chegara yo'q, Allohda chegara yo'q, insonda chegara bor. Menga 1000 dollar kerak dedi. Azizlarim, sizni xayriyangiz haqiqiy ko'ngildan bo'lmaydi. Agarda siz o'zingiz mushkul ahvolda bo'lsangiz, hattoki kitoblarda ham yozilgan, o'zing qiynalgan ahvolda bo'lsang, sharoiting qiyin bo'lsa, birovga xayriya qilmaga, yordam berma deb aytilgan, to'g'rimi? Shuning uchun siz hattoki xayriya qila oladigan darajada bo'lishingiz uchun oldin o'zingiz to'yishingiz kerak. Sizni qorningiz to'yishi kerak, sizingiz to'yishi kerak, sizni o'zingiz to'yishingiz kerak, oila a'zolaringiz to'yishi kerak. Ana undan so'ng siz birovga xayriya qilishingiz kerak, ya'ni yordam berishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu qanchalik chuqur ekanligini anglab yetyapsizmi? Aytmoqchimanki, siz 6-chi modulda oladigan Life Beyond texnikalari sizni ongingizni chegarasizlikka, cheksizlikka dasturlaydi. Ya'ni hech qanaqa chegara yo'q. Motivatsiya, harakat, ishonch, mumkinlikka dasturlaydi va bu sizga juda ham chuqur motivatsiya beradi, ya'ni ishonch beradigan texnikalar bo'ladi. Motivatsiya va bu yana 4 ta texnika bo'ladi. Undan tashqari 6 oy davomida siz bilan har hafta bir marotaba men jonli Zoom orqali darsda uchrashamiz. 6 oy davomida Zoomda dars bo'ladi, jonli tahlil darsi bo'ladi, ya'ni live formatda tahlil darsi bo'ladi. Siz Zoomga kirib, sizda bo'layotgan holatlarni menga aytasiz va men sizga texnikani to'g'ri bajaryapsizmi, kuzatib javob beraman. Qanaqa mashqlar qilishingiz kerak, yana nimalar qilsangiz bo'ladi? Qanaqa yozma mashqlar qilishingiz kerak, qanday ong bilan kelishishingiz mumkin, ong bilan ham kelishishni o'rganish kerak, qanday ong bilan kelishishingiz mumkin, bularni barchasini men o'zim mana shunday faqat Zoom orqali bo'ladi. Darslikda sizlar bilan bitta-bitta gaplashib, savollaringizga javob berib, men sizlarni yo'naltirib boraman. Ya'ni siz doimo mening kuzatuvim ostida bo'lasiz. Undan tashqari siz guruhni ichida meni kuratorlarim kuzatuvida bo'lasiz. Ya'ni kuratorlarim sizga yordam berib boradi mana shu 6 oy davomida. Endi e'tibor beringlar, bu 6 oy siz bilan jonli muloqotlar bo'ladi. Faqatgina sizga video darsliklarni berib, mana ko'r nima qilsang qi emas. Menda yo'q bunaqa narsa. Men texnika berdimmi, vazifa berdimmi, xohlaymanki kuratorlarim qanday vazifani bajarganingizni kuzatsin. Siz savol bering, sizni savolingizga javob bersin, biz sizni yo'naltiraylik, biz sizga направление beraylik, biz siz bilan bo'laylik, bitta katta oila bo'laylik. Tushunyapsizmi? Va endi e'tibor qaratinglar. Mana bu 1 2 3 4 5 25 ta, mana bu 10 ta 35 ta dars bo'ladi. Undan tashqari 6 oy davomida siz bilan haftada bir marotaba men Zoom orqali dars o'taman. Agar hisoblab ko'ringlar, 6 oyda yana nechta dars o'taman.
Agar bir oyda 4 ta bo'ladigan bo'lsa, значит, yana 30 ta qo'shimcha dars sizga qo'shiladi. 30 ta qo'shimcha dars qo'shiladi. Hammasi bo'lib 65 ta dars 6 oy davomida polностью sizni dasturlaringizni o'zgartirishga va sizni rivojlanishingiz, ulg'ayishingizga yordam berishga qaratilgan mening avtorlik uslubim, life focus uslubida yaratilgan texnikalar va meditatsiyalar orqali sizni ulg'ayishingizga yordam beradigan treningim, izobiliya treningim bo'ladi. Endi bu izobiliya treningim, o'zlaringiz ko'rib turganingizdek, bu juda katta ish. Bu juda katta yordam beradi. Nima deb o'ylaysiz? Qancha pul turishi mumkin? O'zingiz o'ylab ko'ring. Ya'ni shuncha katta ish ketyapti. Bu har bitta texnikani yaratish bu o'zi emas. Buning uchun men maxsus o'qishlarda o'qiganman, maxsus tajribaga egaman, 12 yillik mijozlarimmi, anaqasi natijalari hammasi, ya'ni bu juda katta ish bu. Shuncha darslik qancha pul turishi mumkin? Ya'ni o'zingizni rivojlanishingiz uchun qancha pul to'lashingiz mumkin? O'ylab ko'ring. Yozmang, aytmang, faqat o'ylab ko'ring. O'ylab ko'rdingizmi? Endi men sizga narxni aytaman. Ya'ni 65 ta darsdan iborat bo'lgan. Sizning hayotingizga juda katta ta'sir qilishga qodir bo'lgan treningimiz, bilasizlar, bizda narxlar ko'tarilib boraveradi. Asl narxi 250 dollar bo'ladi. 250 dollar asl narxi bo'ladi bu treningni. Aslida men o'zim mana shunday treningga 1000 dollar bo'lsa ham to'lashga tayyorman. Chunki bu treningni ichida juda ham ko'p xazina bor. Juda ko'p xazina bor. Asl narxi 250 dollar. Lekin hozir 3 kun ichida to'lov qilganlarga trening narxi 200 dollar bo'ladi. 200 dollar bo'ladi. Treningni narxi 3 kun ichida to'lov qilganlarga. 3 kundan so'ng narx 250 dollar bo'ladi azizlarim. 3 kundan so'ng. Shuning uchun harakat qilinglar mana shu 3 kunda ichida to'lovni kiritishga, chunki guruhlarimiz to'lib bo'lgan. O'quvchilarim har kuni yozadi, ustoz boshlaylik Izabiliyani, boshlaylik Izabiliyani deb har kuni yozishadi. To'lovlar qilib bo'lingan, joy juda kam qolgan. Shuning uchun 3 kun ichida to'lovni kiritsangiz, mana bu chegirma narxda kiritasiz, undan so'ng narx ko'tariladi azizlarim. Imkoniyatdan foydalanib qoling albatta. Va endi shu o'rinda hozir men qisqacha shogirdlarimni efirga chaqirmoqchiman va Izabiliyada o'qigan shogirdlarim hozir mana shu efirda sizga o'zlaridagi bo'lgan o'zgarishlarni qisqa gapirib berishadi. Nima bo'ldi ularda? Ya'ni qanday holatda ular kelgan edi mani treningimga? Mani treningimda o'qib qanday holatga chiqishdi? Nima o'zgardi ularda? Bularni hammasini hozir mana shu efirga shogirdga chaqiraman. 2 minut vaqt ajratinglar va o'zlaringiz shogirdlarimdan eshitinglar qanday hayoti o'zgarganini. Munisa? Ama ya salom alaykum. Bugungi efirda, bugungi vebinarda sizlar ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Izabilia treningi o'quvchilari bilan gaplashdik. Kim efirga chiqishga rozi deganimizda juda ko'p o'quvchilar xohish-istaklarini bildirishdi va men hozir bittalarini audiolarini yoqaman. Faris akkaunti o'quvchisi o'zizdan audioni, videoni yoqib, o'zizni fikrlaringizni bildirsangiz juda ham xursand bo'lamiz. Kutamız. Özinkizde mikrofonu yoqing azizam. Video.
Onu yapayım. Assalomu alaykum. Assalomu Assalomu alaykum ustoz. Men bu kursga kelishimdan avvalgi holatimni aytadigan bo'lsam, men juda ham alaykum. o'zimni farishta deb o'ylagandim. Bu meni natijam umuman boshqacha bo'ladi. Albatta kursga yoziladigan ayollarga bu juda ham foydali deb o'ylayman. Men umuman psixologga ishim tushadi deb o'ylamaganman. Bir o'rtog'im tufayli shu kursizni ko'rib qoldim. Ilohiy ayol, izabili, bu qanaqa so'zlar? Bu kim o'zi? Bu İslam dinidan bu nima deb men sizga juda ham qiziqqanman. Как раз shu izabilya kursi ketayotgan ekan, sizni ko'proq tanish uchun ham qo'shilganman. Va bu kurs boshlandi, 5 ta video tashladiz kursni boshida. Shu 5 ta videoni juda ham ta'sir qildi. И tushunib yetdimki, men bu 5 ta kursga shunday nom berdim. Bu psixologiya, bu sizni darslaringiz, diniy qonunlarni dunyoviy amalda ko'rsatilgan yo'li deb tushundim. Sababi men bu kursdan olgan natijalarim bilan sira bo'lishib ketay. Bir 5 ta videodan keyin serialni tashladim, musiqa eshitishni tashladim. Qaysi diniy ma'ruzalar juda ham ko'p eshitganman, lekin dunyoviy hayotimga solamagan ekanman-da. O'zim farishta deb atrofimdagilar aybdor. Hamma menga nima voqea yomon bo'lsa atrofimdagilar sababchi deb shunday deb yashaganman. Men sira tushunib yetdim. Yo'q. Men hech qaysi eshitgan ma'ruzamni hayotimga qo'llamagan ekanman. Mana bu dunyoviy isbot keldi deb boshladim. Birinchi ichimdagi insonlarni kechirdim. Ikkinchidan ba'zi bir holatlar bor, maytimda toshday turadi. Har eslaganimda yig'lagim keladi. Shularni chiqarib shunaqangi ozod mazza bo'ldim. Keyin bar eshitgan shu qonunlarda mo'jizalarga ochildim, sovg'alarga ochildim. Man Alloh cheksiz beraman degan, nimaga men oldimga chegara qo'yib olaman ekan? Ochilib ketdim, bo'lib ham eng katta katta qimmat qimmat sovg'alar olishni boshladim. Juda ham xursandman. Bundan tashqari ustoz, nima desam bo'ladi, qurbon roli dedimni, hamma menga nima qilsa bo'ladi. И ba'zi bir holatlar, yomon holatlarni so'zni magnut, xayolni magnut deb tushundimda, yomon holatlarni o'zim xayolimda o'ylab, chaqirib, plan qilib, kunigacha plan qilib olib kelaman ekan. Bugun mana inson menga manaqa deydi, men hayotimda bo'la shuni o'ylab yuraman ekan. So'z qudrati, fikr kuchi, shularni olib kelaman ekan. Yo'q, faqat xayolimni yaxshi narsalarga maqsad qo'yishni boshladim. Nimaga Alloh so'ra beraman degan, nimaga maqsad qo'ymaganmish? Nimaga so'ramaganman? Nimaga deb shu ochilib ketdim. Qancha maqsad qo'ydim, maqsad daftarimni ochib qarasam o'sha yarmi bo'libdi. Bundan juda ham xursandman. Ayniqsa Malatsı, ochilgan pullar azizam. men uchun 100 dollar orzu edi, 100 dollar. Hozir 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar. Xo'jayinimga motivatsiya berishni boshladim. Faqat oldin tashna, dashnomlar, nimaga bizda bunaqa nolishlar. Hozir faqat motivatsiya beraman, qandaydir sovg'alar olib keladi. Bu juda ham men eng quvonchli taraflarimdan bo'ldi. Kasalliklar juda ham qalb kasal, oyoq kasal, yurak kasal, bosh og'riq, hammasi qayerdan kelib chiqishini tushundim. Kechirmaslik bitta kasal, onkologik kasallarni olib keladi deganidan keyin va kechirib shu aytgan kursdagi barcha narsalarni qildim, hech qayerim og'irmayapti, Xudoga shukur. Onamga ham shu ilohiy ayol kurs qachon boshlanar ekan, shuni sovg'a qilaman deb niyat qilib yuribman, chunki ular ham o'ylab ko'rsam kechirolmaslik, qo'rquv, shunaqa hislari bor, balkim og'riqlari shundandir degan xayolga kelib o'yladim. Malayız. Juda ham Katta men rahmat sizga, juda ko'p azizam. qandoq tezroq 2 minut ichida chiqarishdi. Bilmayapman. So'zlarimni almashtirdim. Yomon so'zlarimni yaxshi so'zlarga almashtirdim. Life Fox texnikalari bu juda ham menga ko'p foyda berdi. Hamma darsni boshidan oyog'igacha, texnikalarigacha, nuqta vergulgacha yozib olganman. Malades. O'zim o'qib, hayotimda qo'llayapman. Bu Malades. ayollarimiz Tabriklayman sizni, azizam, tabriklayman sizni. Sizga bundan da yuqori natija tilayman. Faqat menga hozir yozishyapti. Sizdan keyingi shogirdlarimiz ham 2 minut, 2 minut biz ham gapiraylik deb yozishyapti. Shuning uchun ularga ham ruxsat beramiz, azizam. Xo'pmi? Katta rahmat, Xo'p, siz g'olibsiz. Bu sizni g'alabangiz. Va men bu gapni doim aytaman. Chunki o'z ustidan g'olib bo'lgan inson haqiqiy g'olib bo'ladi. Meni shogirdlarim haqiqiy g'oliblar.
Ya'ni ular texnikalarni bajarib, vazifalarni bajarib, o'z ustidan ishlab, fikrini o'zgartirib, negativdan qutulib, pozitivga o'tib, hayotini o'zgartira olishdi. Men faqat yo'l ko'rsatdim, xolos. Lekin bu yo'lni ular bosib o'tishdi. Shuning uchun shogirdlarim g'oliblar bo'ladi va yana keyingi g'oliba shogirdim ham hozir o'zini natijalarini aytib o'tadi. Munisa shu yerdami? Yozishyapti hozir. Izabilya treningimiz o'quvchilari so'zga chiqmoqchi bo'lganlar qo'lini ko'tarishi mumkin. Qisqa vaqt ichida hammamiz eshitishga harakat qilamiz. Hozir man Gulnora opaga yoqdim audioni. Gulnora opa, iltimos, o'zingizni Izabilya treningida olgan anglashlaringizni biz bilan bo'lishsangiz. Azizlar, eslatib o'taman, vaqtimiz juda kam, shuning uchun qisqa qisqa bo'lsin, iltimos. Gulnora opa Yo'qolib ulanni olmadilar shekilli. Durdona ketdi. Yuldashova degan o'quvchimizga yoqdim. Gapirishingiz mumkin. Bugun chiqishi kerak bo'lgan Rajabova va Ruxsora, ular nima bo'ldi? Kutyaptilar. Yoqqin bo'lmasa Munisada ularga yoqqin, chunki ular уже kutib turishibdi-da, anchadan buyon kutib qolishdi, shuning uchun ularga yoqqin. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? O'zingiz tanishtirasizmi, azizam? Man Yuldashova Durdona bo'laman. Izabilya 13 treningida o'quvchisi bo'laman. Man shu Izabilyaga qatnashishdan oldin juda ham ko'p negativ so'zlarni ishlatardim. Keyin qanaqadir juda ham qurbonruhligiga tushib qolgan edi. Keyin mas'uliyat kursiga qatnashganimdan keyin birinchi o'zimdan negativ so'zlarni yo'qotdim. O'zimdan negativ Maalesef. so'zlarni yo'qotganimdan keyin juda ham yengil bo'ldim. Life soul texnikasini qilganimdan keyin juda ham o'zimni qanaqadir yengillikni his qildim. Bundan keyin qurbon rolidagi texnikani qilganimdan keyin undan-da o'zimni yengil his qildim. Oldin men o'zimni juda qurbon roliga tushirib qo'ygan ekanman. Kimdir menga qilib berishi kerak, xo'jayinim birinchi bo'lib menga e'tibor berishi kerak, xo'jayinim menga o'zi bir hadya sovg'alar berishi kerak deb. Yo'q, o'sha qurbon rolidagi texnikani qilganimdan keyin tushundimki hamma narsa o'zimdan boshlanishi kerak ekan. Tashqi dunyo o'zimni ichki aksim ekan. Men shuni his qildim. Shuni o'zimni Malaket. o'zgartirganimdan keyin yo'q, hammasi yaxshilikka o'zgara boshladi. Alhamdulillah. Avvalo Allohim sababchi qildi sizni. Shunaqalar qilganimdan keyin xo'jayinim tug'ilgan kunimga sovg'alar, hadyalar ulashishni boshladilar. O'zlari menga e'tibor berib, sog'lig'im to'g'risida xabar olib, telefonla qilib nima deydi, уже men bilan munosabatlarimiz yaxshilana boshladi. Undan Malaket, demoqchimanki, malaket. inson o'zini ustida ishlasa hammasi yaxshilikka bo'lar ekan va tashqi dunyo uni ichki anaqasi ko'rinishi hisoblanar ekan. Inson hamisha birovdan kutish emas, birinchi bo'lib o'zini o'zgartirsa atrofdagilari уже ko'ziga boshqacha va chiroyli ko'rinishi boshlar ekan. G'olibam, katta rahmat sizga. Rahmat Bundan-da katta sizga. yutuqlar tilayman sizga, azizam. Rahmat. Buning Va uchun sizga yana kattakon rahmat. katta rahmat. Va yana Munisa, kim bor bizda yana? Ruxsora opa kutyaptilar, lekin man Ruxsora opani topolmayapman. Qo'lingizni ko'taring, iltimos. Qo'lingizni ko'taring, iltimos. Ruxsora opa qo'llarini ko'targunlaricha Yulduz opa siz gapirsangiz bo'ladi, eshitamiz. Abduraim va Yulduz degan o'quvchimiz. Yulduz, azizam, mikrofoningizni yoqing.
assalomu alaykum ustozjon, sizni ko'rib biram xursand bo'ldim. Assalomu Mehrga alaykum. bahramand bo'lib, man Izabella 12 da o'qidim. Izabella 12 o'qiyotgan vaqtda 0% holatda edim. Hozir bemalol 1000% holatdaman deb ayta olaman, chunki birinchi navbatda qo'rquvlarimni yenga oldim, o'zim orqali nimalarni yaratganimni bilib oldim. O'chib qoldi. Mikrofon o'chib qoldi. Yulduz Abduraimova mikrofoningiz o'chib qoldi. Ustozjon, eshitilyaptimi? Mana endi eshitilyapti-da. Man Izabella 12 da o'qidim. Izabella 12 da kelgan vaqtimda man 0% holatda edim. O'zim bilaman. Hozir bemalol 1000% holatdaman. Natijalarim a'lo darajada. Shunaqa ham xursandman. Juda ham yuqori natijalarga erishishni boshladim. Men orqali turmush Masalan, Masalan, aniq qanday natija bo'ldi sizda azizam? G'alabangiz bilan bo'lishing. Natijam, men juda ham negativga kirib ketgan ekanman. Hamma boya aytgandek, mo'jizani ko'ra olmas ekanman. Life Magic texnikalar hozir yotdim. Texnikalar tugagan bilan trening tugagan bilan Life Magic texnikalar yotdim, bajaramda shunday ongim tayyor turadi. Shunaqa ham mazza qilib bajaram. Bajarib bo'lganini yo kimdir menga anaqa taklif buyuradi, ishim bu soha bo'yicha, yo turmush o'rtam shunday oilamga pul tashlab ketadi, man o'zingga nima kerak bo'lsa olasan deb kuni kecha ham shunday $100lik atiri shunday o'zimga tashlab ketdim, man senga bemalol foydalanaverdim, oldin olib berasizmi, qachon olib berasiz deb aytaverardimda. Rosa xursandman, kutilmagan joylarimni dajam kiyimimni olib berdi, shunday kiyimini olib berayotgan vaqtim shunday cho'ntagidan pullar o'zim olimga shunday o'zim magnitda etib pullar tortirib kelishni boshlaydida. Bu hammasi mo'jizada ustoz, aytsam ishonmaydida ko'pchilik. Voy, rostdan shunaqa mo'jiza borligiga man o'sha Life Magic texnikalari orqali, ikki fazalik texnikalar, to'rt fazalik texnikalar orqali judayam ishondim. Buni barchasiga ustozjon, hammasiga siz sababsiz. Avvalo barchaga taklif qilaman, judayam to'lagan pullaringiz ming baravari bo'lib ortig'i bilan chiqib ketadida. Hozir turmush o'rtog'im ishonasizmi, bilib qolgan shunday ortiqcha pullar menga berib qo'ydi. Man treningda o'qiysan, tanlov ustozi hali treninglar boshlamadi, hammasiga qanaqa reklama chiqsa bo'ldi, o'qi o'qi, chunki manda o'zgarishlarni sezib men orqali o'zi ham o'zgarayotganini his qildida. Atrofimdagilar ham o'zgardi, o'zim ham o'zgardim ustozjon. Mingdan ming rahmat sizga, baraka toping, sog' salomat bo'ling. Katta rahmat. Imkoniyatni ko'ra oldim ustoz, mo'jizani ko'ra oldim. Eng avvalo mo'jiza meni ichimda ekan, imkoniyat meni ongimda ekan, fikrimda ekan, hammasini his qila oldim. Men xohlasam hamma narsa Allohim menga berishini bila oldim. Buni hammasi siz orqali ustozjon. Poklanishni o'rgandim, fikrimni poklanishni o'rgandim. Cheksiz cheksizlikni ko'ra oldim. Eng avvalo aytamanki, to'rt fazali texnikalarni ongim yodlab olgan, ayniqsa Life Magic 4 bilan Life Beyond texnikalar ertalab budilikka o'sha texnikalar orqali uyg'onayotgan bo'lganmanda. Hammasi natijalaringiz ustozjon, tayyor turimda qanaqa ko'rsangiz bo'lsa dadasiga shunday aytib bo'ldi, davay o'qi, kartasini tashlab beraman men. Hammasiga o'qi, o'rgan deb o'zi foydasini sezishni boshladida. Qurilish sohasida ishlaydi, to'xtadi o'zi, sizni o'sha texnikalarni bajardim deganimdan bugun shuncha uy sotdim, bugun shuncha uy sotdim deb xursand bo'lib keladida. Buni hamma sizni natijangiz ustozjon. Katta rahmat sizga azizam. Bu avvalambor sizning g'alabangiz, o'z dasturlaringiz, o'z negativlaringizdan, siz o'zingizni chochingizdan tortib olib chiqardingiz. Men yo'l ko'rsatdim xolos. Sizni sevaman azizam va bundan-da yuqori natijalar tilayman. Va tayyormi keyingi? Rahmat azizam. Munisa. Ruxsora opani topolmayapman. Bugun agar vaqtingiz bo'lgan bo'lsa yakunlashimiz mumkin. Agar yana o'quvchi desangiz qo'lini ko'tarishsa ochaman do'stim. Yo'q, unda keragi yo'q, vaqtimizni ketkizdirmaymiz, chunki obunachilarimizga meditatsiya va'da berganman va va'damni bajarishim kerak, unda vaqtni ketkizdirmaymiz. Azizlarim, men sizlarga boya va'da beruvdim, meditatsiya bajarishimizdan oldin, ya'ni texnika bajarishimizdan oldin eslatib o'taman, 3 kunga, ya'ni bugun 11, 12,
13-ci gün geçə siz 200 dollarga Isabella treningida iştirak etişiniz mümkün. Ondan son narx 250 dollar boladı. Azizlerim, bilasizlar bizdə quruq dolışı bilan narxlar kotarıladı. Çünki bu bizdən kubraq hərəkət, kubraq kuratorlar, kubraq mehnat tələb qıladı. Şunun üçün narx ham kotarıladı quruqlarımız tulganı sarı. Azizlerim, hazırak bağlanıylar. Kuratorlarımız, menedjerlarımız bilan, savdo menedjerlarımız bilan va o'z o'rningizni hoziroq egallang. Men esa sizlar uchun texnikamni tayyorlab qo'ydim va agarda tayyor bo'lsangiz, o'zingizga qulay holatda o'tirib olib hozir birgalikda ikki fazalik negativ buzg'unchi bloklardan chiqib, ichki motivatsiyani oshirishga qaratdik. Qilgan texnikani birgalikda bajaramiz. Chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni yuming. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda diqqat e'tiboringizni nafas olishga va havo chiqarishga qarating. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Yelkalaringiz maksimal bo'sh holatda. Qo'llaringiz maksimal bo'sh holatda. Oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatda. Tanangiz maksimal bo'sh holatda. Va endi hozir ro'parangizda juda ham keng, chiroyli, bepoyon dala borligini tasavvur qiling. Dala yam yashil. O'tloq, o'tlar bilan. Va siz xuddi hozir oyoq yalang mana shu o'tlar ustida ketayotganingizni tasavvur qiling. Oyoq yalang, shu yam yashil o'tlar ustida ketyapsiz. Yashil o'tlarning ifori dimog'ingizga urilayotganini his qiling. Havo iliq, yengil shabada. Va siz ohista shu dalada sayr qilib yuribsiz. Uzoqda, dala o'rtasida juda ham chiroyli ajoyib gilamlar to'shalgan bir dam olish joyi borligini ko'ring. Va mana shu gilamlarda ko'rpachalar solingan, yumshoq yostiq, bolishlar. Siz asta-sekin mana shu joyga kelib o'tirganingizni tasavvur qiling. Yengil shabada. Va siz hozir shu o'rindiqda chiroyli ko'rpachada, yumshoq ko'rpachaga o'tirdingiz. Va siz hozir shu o'tirgan joyingizda boya o'zingiz ro'yxat qilib olgan misralarni eslang. Agarda esingizda bo'lsa, pul bilan bog'liq bo'lgan yoshligingizda qanday negativ xotira borligini ro'yxat qilib yozib oling degan edim. Va siz hozir yam yashil dalada 7 qavat ko'rpacha ustida o'tirib, ko'zlaringizni yumib, o'sha voqealarni birma-bir eslayotganingizni tasavvur qiling. Hayotingizda pul bilan bog'liq bo'lgan yaxshi emas xotiralar. Yoshligingizda pul bilan bog'liq bo'lgan yaxshi
emas xotiralar. Birinchi xotirani eslang. Ya'ni ongga buyruq beramiz. Ongim yoshligimda pul bilan bog'liq bo'lgan yomon, yaxshi emas xotira menga eslat. Xotirani menga eslat. Va hozir siz xuddiki mana shu 7 qavat ko'rpachada o'tirib, dalada mazza qilib o'tirib, xayolan shu xotirani eslayapsiz. Bu xotira yoshligingizda bo'lgan. Boya men aytib bergan Umidjonni yoshligida bo'lgani kabi. Eslab ko'ring. Va mana shu xotirani eslayotgan vaqtingizda tanangizda qanday his tuyg'ular uyg'onyapti? Kuzating. Qanday fikr kelyapti? Qanaqa fikr bor? Kuzating. Necha yoshda edingiz? Shu voqea ro'y berganida esling. Yoshingiz nechida edi? Endi eslab ko'ring. Mana shu yoshingizda sizni hozirgi aqlingiz bo'lganmidi? Hozirgi aqlingiz, hozirgi kuchingiz, hozirgi donoligingiz bo'lganmidi? Hozirgi aqlingiz, hozirgi kuchingiz, hozirgi donoligingiz bilan mana shunday voqealarni sizning hayotingizda bo'lmasligini o'zingiz uchun kafolatlab bera olasizmi? Oldini olish uchun nima qila olasiz? O'ylab ko'ring. Agarda masalan bu voqea qandaydir pul orqali bo'lgan urush, janjal, pul bilan bog'liq bo'lgan yoki bo'lmasam yaxshi emas qandaydir voqea bo'lsa, unda hozirgi aqlingiz bilan, donoligingiz va tajribangiz bilan sizni hayotingizda bunday narsalar ro'y bermasligi uchun to'g'ri qaror qabul qilib, to'g'ri harakatlarni bajara olasizmi? So'rab ko'ring o'zingizdan. Nima qilgan bo'lar edingiz? Nima qilgan bo'lar edingiz? Молодец. 7 qavat ko'rpachada yumshoq o'rindiqda o'tiribsiz. Yengil shaboda esmoqda. Yam yashil yangi o'tlarni ifori dimog'ingizga urmoqda. Endi ro'yxatdagi ikkinchi voqeani eslang. Ro'yxat ikkinchi voqea. Bu ham sizni o'tmishingizda pul bilan bog'liq bo'lgan qandaydir voqea. Sizni ongingiz sizga yordam beradi, sizga eslatadi. Endi mana shu voqeani eslaganingizda qanday hissiyotlar sizda ko'tarilyapti? E'tibor qarating. Qanday his tuyg'ular sizda ko'tarilyapti? Bu voqea bo'lganida, siz bu voqeani eshitganingizda necha yoshda edingiz? Eslab ko'ring. Yoshingiz nechida edi?
Malades. Endi esa hozirgi aqlingiz bilan, tajribangiz bilan, donoligingiz bilan mana shu yoshingizdagi ya'ni aql, dono, tajribalikni o'rtasida farq bormi? O'ylab ko'ring. To'g'ri, juda katta farq bor. Shunday ekan, hozirgi holatingizdan turib, mana shunday voqealar hayotingizda bo'lishini oldini olishga sizda yetarli aql, donolik, tajriba borligini anglab yetasizmi? Shunday ekan, bu voqea sizni nimaga o'rgatdi? O'ylab ko'ring. Mana shu eshitgan voqea yo ko'rgan narsangiz balkim sizni pullarni to'g'ri taqsimlashga, yaxshi inson bo'lishga, farzandlaringizni yaxshi tarbiya qilishga yoki yana qandaydir boshqa harakatlarga o'rgatgan bo'lishi kerak. To'g'rimi? Hozir sizda ajoyib tajriba va donolik bor. Endi siz shu chiroyli gilamda, 7 qavat ko'rpachada, shu chiroyli katta keng dalada yam-yashil o'tlarni ifori dimog'ingizga urgan vaqt o'tiribsiz, xayol surib. Hozir xayollaringizda ulg'aydingiz, rivojlandingiz. Sizda o'tma, pul bilan bog'liq bo'lgan turli imtihonlar, sinovlar, tajriba bo'ldi. O'zingiz uchun kerakli xulosa chiqardingiz. O'zingiz uchun nima qilishingizni anglab, tushunib yetdingiz. To'g'rimi? O'z hayotingiz uchun mas'uliyatni o'z zimmangizga olgan holda hayotingizga katta pullar, baraka kirib kelishiga ruxsat bering. Ya'ni o'tmishda bo'lgan voqealar sizni qanday inson bo'lishingiz kerakligini sizga o'rgatdi, ko'rsatdi. Endi bu yog'iga sizda yetarli bilim, aql va tajriba bor. Va bu yog'iga siz hayotingizga baraka, katta pullarni kirib kelishiga ruxsat bering. Xayolan ruxsat beraman deb ayting. Endi qachon yaqin orada sizda katta pullar bo'lgan qo'lingizda, balkim oylik olgandirsiz yaxshigina. Mana shu yaqin 3, 4, 5 yil ichida qo'lingizda qay miqdorda katta summani ushlagan edingiz? Eslab ko'ring. Va hozir, xuddi hozir shu voqea bo'layotgandek, o'sha pullar xuddiki sizni qo'lingizda turgandek eslang. Hozir o'sha voqeani hozir bo'lyapti. O'sha pullar sizni qo'lingizda hozir turibdi. Tasavvur qiling. Endi qo'lingizda shu pullarni ushlagan holda siz o'zingizni bundan-da katta pullarga loyiq ekanligingizni his qiling. Mana shu pullar qo'lingizda turgan vaqti ichingizda qanday hissiyotlar bo'lyapti? Nimani his qilyapsiz? Azizlarim, e'tibor qaratinglar. Bu pullar shaxsan sizni o'zingizniki
bo'lmasligi ham mumkin. Ya'ni opangizni, akangizni pullarini katta miqdordagi pullar qo'lingizda ushlab turgan bo'lsangiz ham bo'ladi. Muhimi katta pullar qo'lingizda ushlagan vaqtingizni eslang. Mana shu muhim. Va nimalarni his qilyapsiz? Siz bundan da katta pullarga loyiqsiz. Barakaga loyiqsiz. Cheksiz pullarga loyiqsiz. Loyiqlikni his qiling. Молодцы. Loyiqlikni his qiling. Va tanangizdagi loyiqlik hissini kuzating. Qanday hissiyotlar bo'lyapti sizning tanangizda? Sizning loyiqlik hissingiz u qanday? Qanaqa u? E'tibor qarating. Xursand bo'ling. Allohimga shukronalik keltiring. Katta pullarga loyiqlikni, haqiqiy loyiqlikni his qilganingiz uchun shukronalik keltiring. Tashqi dunyo ichki dunyoning aksi. Sizdagi bor loyiqlik sizni tashqi dunyoda pullaringizda baraka kelishiga, rivojlanishingizga, qo'lingizga pullar kelishiga olib boradi. Ichki ishonch, ichki loyiqlik sizga bunda yordam beradi. E'tiborni o'zingizga qarating. Qo'llaringizda ushlab turgan o'sha pullarni eslang. Ichki loyiqlikni his qiling. Molodsi. Endi mana shu holatda chuqur nafas oling. Havo chiqarib, ko'zingizni oching. Va azizlarim, ko'rib turganingizdek, hozir biz sizlar bilan yoshlikdagi xotiraga bog'liq bo'lgan negativ dasturlarni yechdik. Bu hayotiy dasturlar. Bu ikki fazalik texnika edi. To'rt fazalik texnikalar esa juda ham chuqur ishlanadigan texnikalarimiz bo'ladi. To'rt fazalik texnikalarda olish uchun 6 oy biz bilan birga o'quvchilarim, shogirdlarim birga rivojlanishingiz uchun hoziroq Isabelle 14 treningimizga tashrif buyuring. O'zingiz uchun boylik Isabelle to'kin sochinlik dasturlarini olib, hayotingizni ichki xotirjamlikka o'zgartirishga tayyorlaning. Barchangizni Isabelle treningimda kutib qolaman azizlarim. Eslatib o'taman, 3 kundan keyin narx ko'tariladi. O'zingizga o'zingiz yordam berishingiz va ongni qayta dasturlashingiz uchun sizlar bilan Isabelle treningida uchrashguncha. Azizlarim, salomat bo'linglar.